Nechilik tajriba? 21 yil bo'ldi. Ancha savollar keldi. Endi hozir Xamaka bilan o'tirib sekin shularga javob berishga harakat qilamiz. Chiqib shu risk qilishga tayyor. Tavakkal. Bo'l, tavakkalchi. Qat'iyatli bo'lish kerak. Men bitta boylab qo'yadi, sakrist. Toda. Sakraganman. Sakraganmisiz? Ayish. Yoshlarning o'rnida bo'lganimda nima qilardim? Shu gapingiz zo'r bo'ldi. O'tgan safar aytdingiz-ku, men o'zimga bitta joyimga yozib oldim, haqiqatan. Bu ham noto'g'riman, bilishimcha. Ko'proq eshitamiz, Elon Musk mamlaqa narsa qildi deymiz. Apple korporatsiyasi mamlaqa narsa chiqaribdi deymiz. Mukammallashib, sayqallanib, juda bir chiroyli shaklga keladi. Biznes egasini hamma e'tibori chalib ketadi. U oy, bir tin pul kerak emas. Qimmat gaplar deydim. Bizda tekin. Hurmatli hamkasblar, sizlarga murojaat qilmoqchiman. Avtomatizatsiya bilan sistematizatsiya azgina boshqa narsada. Aynan Dubayda marja juda ham zo'r ekan. Bugun Turkiya saroyida boshlanayotgandir balki. Senzuradan ham yiroq holati keldi, alhamdulillah. Strategiyani to'liq ishlab chiqsangiz, oxirigacha ko'ra olsangiz. Do'stlar, hammaga salom. O'tgan safar mana Adham aka bilan hamda o'tirib, ancha suhbat qurdik-da. Zo'r mavzular bo'ldi. Qiziq-qiziq temalar chiqdi. Keyin bular aytdilarki, kelinglar shu narsani kameraga qilaylik-da, shu boshqa odamlarga ham foydasi bo'ladi. Qani agar shu tarixchilik foydamiz boshqalarga tegadigan bo'lsa, bizga ham ancha yaxshi bo'ladi, xursand bo'lamiz. Mana shu bahonada mana yigitlarni chaqirib ham kameralarni qo'yib turib, mana bitta alohida ko'rsatib boshlab yubordik. Kutilmaganda bo'ldi. Assalomu alaykum do'stlar. Sanjaraki restoran sohasida ancha tajribaga egalar. Necha yillik tajriba? 21 yil bo'ldi. 21 yillik tajriba restoran sohasida. Endi bugungi mavzuimiz qanaqadir erkin suhbat asosida qanaqadir bir samimiy suhbat qilamiz. Sizlardan kelgan savollarga va ko'proq sizlarni qiziqtirgan asosan mana bu biznesni boshlashga qaratilgan mavzu haqida bo'ladi. Ha, o'sha o'tgan kuni anaqaga chiqarib yuborgan edik Instagramga. Ya'ni nima savolingiz bor, beringlar deb chiqarganimizda ancha-muncha savollar keldi. Endi hozir Adham aka bilan o'tirib sekin shularga javob berishga harakat qilamiz. Xo'p, sanjariki bo'lmasam, birinchi savolni men bersam-da sizga. Sizga xo'p, ko'p yoshlarni asosiy savoli bor. Qana qilib tez biznesmen bo'lib ketsam bo'ladi? Bu ko'pchilikka qiziq bo'lsa kerak, mana shu savoldan boshlasak, u yog'undan ham qiziqroq bo'ladi. Og'ir savoldan boshladingiz. Endi mani fikrim endi bu hech masalan 100% to'g'ri deb bilmayman. Mani fikrim o'zimdan bo'lishi mumkin-da. Biznesmen bo'lmagan odamdan nima farq qiladi? U masalan biznesmen aqlliroq emas ulardan yoki qo'ldan bir ko'proq ish keladigan odam deb bo'lmaydi. Biznesmen bu faqat shu riskka tayyor bo'lgan odam. Hali ichidagi qo'rquvni qanaqadir qilib yengib chiqib shu risk qilishga tayyor. Tavakkalchi. Mana shu tavakkalchi kimdadir o'xshaydi, kimdadir o'xshamaydi. Lekin hech narsa qilmasa to'g'ri o'xshamaydi. Masalan, u bo'larmikin, bo'lmasmikin deb o'tirgan odam, masalan, o'tirsa, hech narsa bo'lmaydi bari. Bo'ladimi, bo'lmaydimi deb kimdadir bo'ladi, kimdadir bo'lmaydi-da. Endi biz o'sha o'xshaganlarni ko'ramiz. Mana zo'r ekan. Bu yerda 80% o'xshamaganlarni ko'rmaymiz. Bu yerda hali 80% bizneslar yopilib ketadi, bankrot bo'ladi, boshqa bo'ladi. Ularni ko'rmaymiz. 20% qilaman. Zo'r ekan, mana bo'lar ekan, buni ko'ramiz. Bir tomondan risk bor, risk katta. Lekin hatto 20% li shansingiz bor, nimadir bo'lishiga. O'xshash mumkin. Xo'p, hozir asosiy farqi tavakkalchilikda dedingiz-da. Shunga yana bir ikkita jihatlarni qo'shgan bo'lardim. Xo'p, meni fikrimcha ozgina ijodkorroq bo'lish kerak. To'g'ri. Va bunga yana bitta qo'shimcha qat'iyatli bo'lish kerak. Deb o'ylayman, chunki ko'p yoshlarni ko'ramiz yoki biznesni boshlaganlar, hammasi ham har doim oxirigacha yetib bormaydi. Qat'iyatlilik bunda juda ham muhim rol o'ynaydi deb o'ylayman.
boshlaydi, yarim yo'lgacha boradi, keyin yana qaytib boshqa ishni boshlaydi. Unsini-unsini anu 40 ga kirguncha har safar yangini boshlaydi. Bittani ushlab oxirgacha borishyo'di. Mana shu qat'iyatlilik va ijodkorlik. Bu mana nima deysiz, shu fikrga ijodkor bo'lish kerakmi yo? Albatta ijodkor bo'lish kerak, chunki biznes yaratayotganingizda baribir ham bu ijodda. Yo'q narsani bor qilishingiz kerakda. Albatta bu ijodkorlik. Keyin yana bittasi bor, ijodkor odam undan keyin u biznesni boshqargisi kelmaydi. Shu ijodkorda u ijodini qildi, yaratdi, bo'ldi, mana shu tayyorda uni. Ya'ni uni keyin boshqarib ketish uchun keyin yo'g'iga menejer kerak. Shuni boshqaradigan, o'shani keyin boshqarish yaxshi ko'radigan. Shuning uchun haqiqiy biznesmen o'zi menejer emas-da, upravlyayshi emas. Shunga tayyor bo'lish kerakki, o'zini biznesini birovga tashab chiqib ketishga. Lekin biz ko'pincha bog'lanib qolamiz-da. Mana bu maniki ekan, bo'ldi, shunga tirmashib bu mana bolam bermayman hech kimga. Lekin shunga tayyor bo'lish kerak, tashab chiqib, yana boshqa narsa qilish kerak. Undan keyin yana boshqa ijod qilish kerak. Bu menimcha keyingi daraja deb o'ylayman. Keyingi daraja. Keyingi daraja, chunki hamma tayyor bo'lmaydi, siz boyiga aytganingizda, hech kim shu o'zi yaratgan narsani shunday berib ketgisi kelmaydi-da, bu tabiiy deb o'ylayman. Lekin o'sha darajaga chiqquncha, bu ham bir daraja-ku, to'g'rimi? Shu darajaga chiqquncha nima yo'llanib o'tish kerak deb o'ylaysiz? Bu hamma qila oladimi shuni? Mana qat'iylik dedingiz-ku? Qat'iyatlilik. Qat'iyatlik. Bitta joyiga anu urib borish kerakda. Laser fokus deydi, ya'ni bu yoqqa chalg'imasdan, boshqa qilmasdan shunga ishonib, shu oxirgacha urib borish kerak. Ana o'sha urib yetkizgan yengib ketadi-da. Ko'pchilik aytganingizda yarim yo'l tashab ketadi. Ozgina harakat qiladi, shu oson o'xshamayaptimi? Deydi, o'xshamaydi bo'ldi. Keyingisiga sakrab ketdi. Nega? Chunki ichida qo'rquv bor. Agar deydi, hozir men shuni darish qilib ketaveradigan bo'lsam, deydi. O'xshamasa nima bo'ladi? Hamma kuladi ustimdan. Mana buni qildi, bo'lmadi. Deb ana osonroq ko'ringan biznesga sakrab ketaveradi bu yoqqa. Mana Kolumb, agar bilsanglar, Amerika qanaqa ochilgan. Kolumb o'zining odamlari bilan o'sha kemasida Amerikaga qarab suzgan. Keyin tochka nevozvrata deganiqa bor. Tochka nevozvrata, ya'ni shu joyga borgandan keyin orqaga qaytib ketishga suv bilan yetmaydi. Agar qaytib boradigan bo'lsa, o'sha tochka nevozvrata. Shu tochka nevozvrataga yaqinlashgan sari hali komandani ichida nima boshlanavergandi, to'plam boshlanavergan. Keyin uni o'tgandan keyin komanda qo'zg'olon ko'tarishgan. Kolumbni olib, bog'lab anaqa osib qo'yishmoqchi bo'lgan reyda. Keyin Kolumb shunda iltimos qilib yalinib bir kun so'ragan. Fursat so'ragan. Mana shu bir kun beringlar menga, agar mana shu kunning ichida bir kun hech narsa yer topolmasak, men o'zimni o'zim osib qo'yaman degan. Keyin komandirlarga mayli degan, radda kubida bo'lsa mayli degan. Bir kun senga. Shu bir kun ichida Amerika ochilgan. Qo'rquv haqida hozir eslatdingiz. Menimcha, mana shu hozir sanab o'tgan jihatlarga qo'rquvni ham, ya'ni qo'rqmaslikni aniqroq aytganda, qo'rqmaslikni biznesmen menimcha hech narsadan qo'rqmasligi kerak deb o'ylayman. Bu ham fazilat sifatida unda bo'lish kerak bo'lgan bir xislat bo'lish kerak deb o'ylayman. Nima deysiz shunga? U albatta. Hadib qo'rqaveradigan bo'lsa, oxirini o'ylaveradigan bo'lsa, natija haqida ko'p mulohaza qilaveradigan bo'lsa, hech qachon natijaga erisha olmaydi. Men o'ylaymanki, muvaffaqiyatga erishish uchun natija haqida o'ylamaslik kerak vobshe. Albatta. U o'zini mana zina deb oladigan bo'lsa, biznesi ma'lum bir zinaga chiqdimi, uni o'yi faqat keyingi zina bo'lish kerakda, ana eng cho'qqisi emas. Shunda men o'ylayman, o'zi sezmagan holda cho'qqiga borib qoladi. To'g'ri. Nima, qo'shilasizmi shu fikrga? Yo, 100% qo'shilaman. Chunki agar bu ana u cho'qqisi to'g'risida o'ylaydigan bo'lsa, bu cho'qqiga bog'lanib qoladi. Ya'ni o'zini o'sha cho'qqida his qilishni boshlaydi, deydi, mana mana shu yerga borsam men zo'r bo'laman, mana shunaqa va shunga bog'lanib qoladi. Bog'lanib qolgandan keyin shu yerga yetishmaslik qo'rquvi paydo bo'ladi. Agar o'xshamasa nima bo'ladi? Shu qo'rquv paydo. Qo'rquv paydo bo'lishi bilan o'xshamagan narsa to'g'risida ko'proq o'ylashni boshlaydi. Chunki qo'rquv bo'lgandan keyin xayollar o'sha qarab olib ketib qolaveradi. U o'xshamaganligi to'g'risida ko'proq o'ylagandan keyin o'xshamaydi. Bo'ldi.
Shuning uchun unga bog'lanish kerak emas. Xo'p, demak, qarang, savolga qaytadigan bo'lsak. Tez qanaqa mumkin? Nima yo'llari bor? Mana bugun tomoshabinlardan ukalarimiz yoshlar biznesmen bo'lmoqchi va ular tez bo'lmoqchi. 1-2-3 nima qadamlarni qilish kerak edi? Qanaqa natijaga erishadi? Nima yo'llar bor o'zi? Bu qanaqa biznesmen bo'lish mumkin? Mana siz tajriba egasi sifatida. Mana biz o'sha restoraningizga borganimizda biz anaqaga bordik-da, Via Ferrataga bordik o'tdi. Filida. Via Ferratada bungee jumping bor o'tdi. Anaqada oyog'ingizga mana bitta boylab qo'yadi, sakraysiz. Tog'da. Sakraganman. Sakraganmisiz? Ya'ni u boyaga qo'rquv haqida. Qo'rquv haqida, to'g'ri, to'g'ri. Shuni demoqchiman. O'rtoqlar bilan bordik. Hamma sakraymiz dedik, bitta men sakradim. Ya'ni shu hislat bo'lsa, bo'ldi, tavakkalga bora oladi. Ha. Boshqachasiga tavakkalga bor bo'lmaydi. Mana o'tki biz bordik. O'xshab, bizda ham hamma sakramadi. Bir kitasi yadi qo'yadi. Bolacha ham bo'lmasa, ha, bo'lmasa hamma 100% biladi, hech narsa bo'lmaydi. Chunki u nolda yana 1000 odam sakraganda 100% hech narsa bo'lmaydi, chunki bu haqiqatan xavfsiz. Sizdan bog'lab qo'yadi, hech qayerga urilmaysiz, hech narsa bo'lmaydi sizga. Shunda ham sakramaydi odam. Shunda ham qo'rquv. Endi nimaga agar tasavvur qiling, agar bilsangizki 80% sakragan odam urib pachaq chiqib ketganda, mana bitta. Kim sakrardi unda? Faqat g'ir avanturistdan tomiga ketgan. Unaqa qilib sakraydi. Biznesda ham shunaqa-da, 80% biznes halokatga uchraydi. O'shaning uchun ko'p odam qo'rqadi qilishga. Lekin tegini olib qarasangiz, sizga hech narsa bo'lishi mumkin emas sizdan. O'zi xavf degan narsani o'zi yo'q. Lekin o'xshamagan taqdirda ham biznesingiz tajriba orttirasiz. O'zi hech narsa bo'lishi mumkin emas. Chunki o'zi hech narsasiz kelganmiz, hech narsasiz ketamiz bari. Oxirini olib qaraydigan bo'lsa hech narsa bo'lishi mumkin emas. Hayotdan tajriba olamiz ham, olmaymiz ham, shu faqat. Men yana shunaqa o'ylayman, mana boshladi. Boshlashdan oldin o'ylab ko'radi. Qisam nima taroziga qo'yish kerak deb o'ylayman. Shuni qisam nima yutaman? Qilmasam nima yutqazaman? To'g'ri. Shunga qarab qaror qabul qilish kerak. Ya'ni qilgandan keyin agar shu o'xshab ketsa, butun hayotim o'zgarib ketadi. O'zgarib ketish ehtimoli yuqori. Qilmasam yana shu ahvolda qolaman. Qilib ko'ray. Bu yerda aytqimki, degan qaror chiqish kerak deb o'ylayman. To'g'ri. Kibr degan narsa bor-da bu yerda. Lekin odam o'zining qasiga bog'lanib qolganlik, xavfsizlik situatsiyasiga-da. Agar deydi, hozir qilsam bor narsamni yo'qotishim mumkin. Hozir qanaqadir gap pulda ham emas. Balki bor obro'yim bor deydi. Qanaqadir mani hozirgi holatda shu ham yo'qotishim mumkin. Lekin aytadi, ham man qarab o'tirib qo'yibdan, o'xshamapti. O'tirsang bo'lmasmidi, ham ishingni qilib. Nima, tupa tuzim ham bitta davlat ishida ishlayotganing yoki qayerda ishlayotganing, hamma narsang bor edi, nima bo'ldi? Bording, shundan qo'rqishadi. Haligi hozirgi bor narsamni yo'qotib qo'yaman. O'zimga bor o'sha odamlar yana menga bo'lgan munosabatini shuni yo'qotaman. Shu qo'rquv bor. Xo'p, qanaqa usullar bor? Nima yo'llar orqali biznesmen bo'lish mumkin? Mana ba'zi yoshlar qanaqadir kurslarga qatnaydi. O'zi nima bor? Treninglarga boradi. Eng birinchisi aytganimizdek, qo'rquv bo'lish kerak emas. Eng birinchisi shu. Ikkinchisi, qolgan hamma narsa, hamma instrument bu haligi страховочный трос. Agar qancha bilimingiz ko'p bo'lsa, qancha tajribangiz ko'p bo'lsa, qancha shu bozor undan oldin o'rgangan bo'lsangiz, hamma shu shunchalik haligi страховочный тросingiz mana bitta mustahkam bo'ladi. Ana u shu uchun kerak o'zi. O'zi bo'lsa ham sakrab yursa bo'ladi, lekin haligi falokatga uchrash shansingiz balandi. Undan oldingi podgotovkangiz qancha yaxshi bo'ladigan bo'lsa, qancha bilimingiz katta bo'lsa, qanaqa bo'lgan, shunchalik bu xavfsiz bo'ladi. Shu. Qolgan narsa shu bu kurslar yo, boshqa tajriba yo, anaqa. Endi men
yoshlarning o'rnida bo'lganimda nima qilardim? Qaysidir biznes menga yoqayotganini bilyapman. Ну, birinchi qiladigan ish o'sha qaysi o'zingizga yoqadigan, o'zingiz mazza qiladigan biznesni topishda. Topgandan keyin u yerga borib, ishga kirish kerak. Shogird tushish kerak, ishga kirish kerak, nima bo'lsa ham, tekinga bo'lsa ham kirish kerak deb o'tgan. Nega? Chunki tajriba orttirish kerak. Shu yo'ldan sizdan oldin kimdir o'tyapti-da. Shunga etagiga osilib olib, birga yurish kerak-da. Ani qanaqa? Chunki bir marta yurgan yo'lingizdan, undan keyin o'tish oson. Yurmagan yo'lingizdan yurish qiyin. Chunki oldingizda hali tuman bo'ladi. Ko'rmaganingizdan keyin qo'rquv paydo bo'ladi. Qani nima ekan? Hozir qatga bosishim kerak ekan. Tuman ketgandan keyin kim bemalol o'turasiz. Ya'ni shogirdlarni birinchi qadami, ustozlarni oxirgi qadamiga tushsa, ular ko'proq natijaga erishadi demoqchisiz. Shu gapingiz zo'r bo'ldi. O'tgan safar aytdingiz-ku, men o'zimga bitta joyimga yozib oldim, haqiqatan. Shu ustoz oxirgi qadam, agar shogird birinchi qadam bo'ladigan bo'lsa, ana bu zo'r bo'ladi. Demak, qaysi sohani tanlash kerak? Bu ham zo'r savol. Ko'pinchachi, qaysi sohani tanlashadi? Yo'q, oson bo'lgan sohani tanlashadi. Yo'q, puli ko'p bo'lgan sohani tanlaydi. Yoki hamma qotgan ishni tanlashadi. Bu ham noto'g'ri men bilishimcha. Chunki agar hamma qilayotgan ish qiladigan bo'lsangiz, ertaga o'tin non qolmaydi. Hamma qilyapti-da. Bizning mahallamiz shunaqa edi-da. Bitta odam qilishni boshladimi, hamma qilishni boshlaydi. Xuddi shu narsani. Bittasi kafe ochgan mahallam boshida. Keyin butun mahalla kafe bo'lib ketdi. Hamma xonadan kafe bo'lib ketdi. Bittasi benzin sotishni boshladi uyda. Butun mahallamiz benzinchi bo'lib ketdi. Yana yozgandan keyin bittasi qazi qilishni boshladi. Butun mahalla qazichi bo'lib ketdi. Nima ko'z qazichi mahalla bizaniki-da. Hamma qazichi. Qazi mahalla. Shunaqa qazi mahalla bo'lgan. O'zi u eskidan hech kim qazi qilmagan o'tdi. Bitta odam qilishni boshlagan, keyin hammasi orqasida. Hozir konkurentsiya mana shunaqa hamma. O'shanga hamma qilgan biznes qilish kerak emas. Demak, hamma yurgan yo'lni yurish kerak emas. Agar ko'rsangiz, nima kerak? Ijodkorlik kerak. Ijodkorlik. Hamma mana shu tarafga qarab yugurib ketayotgan bo'lsa, demak, teskari tarafga qarab yugurish kerak, chunki hozir raqobat kamroq. Yo'qda hozir non qolmaydi-da. O'g'ir, keyin shu biznes men uchun oson ekan deb unga kirib ketish kerak emas. Oson bo'lishi mumkin, unda pul ko'p bo'lishi mumkin shu biznesda. Lekin agar mazza qilmasangiz, siz muvaffaqiyatga erisha olmaysiz. O'zi yaxshi ko'radigan, qo'lidan keladigan. Ha. Ana ikigay deydi-ku, yaponlarda bor-ku. Agar shu narsaning ichida bo'ladigan bo'lsa, to'y o'zingiz mazza qiladigan, qo'lingizdan keladi, odamlarga shu narsa kerak. Ana shu uchta naqani krukka kesishmasiz deb bo'ladigan biznes bo'lsa, ana u zo'r. Ну, birinchi narsa o'zi yaxshi ko'radigan. Xo'p, mana sanjariki, mediaga chiqqansiz. Mediaga chiqishingiz sababi nimada? Qaysi darajagacha borganingizdan keyinchi? Shuni bo'lishingiz kelib qolar ekan-da. Bir xilligi shu o'zingiz bilan olib ketmaysiz-ku hammasini. Bilmaymi? Birinchi atrofingizda odamlar paydo bo'ladi. Keyin sizdan o'rganish boshlaydi. Mana narsa qanaqa, bunaqa kimdir kelib maslahatlashish boshlaydi. Keyin bunaqalar soni ko'payadi. Keyin kimdir aytadi-da, mana shu narsani boshqalarga ham aytinglik. Qarang, bu nimadan boshlandi? Men просто gaplashib o'tirgan joyimizni videoga olishni boshladi. Bizani mastermind klubimiz bor edi. Shuni videoga olishni boshladi, bolaning o'zi. Sekin-sekin rolik qilib chiqarishni boshlashdi o'zlik. Keyin qarasak, o'tkliki yaxshi-da, odamlarga yoqib qotdi. Keyin xarim foydam tegayotgan ekan. Bas, buyoqqa chiqarib oldik. Ya'ni ijtimoiy mas'uliyatmi bu? Ijtimoiy mas'uliyat, to'g'ri. Ijtimoiy mas'uliyat desak to'g'ri bo'ladi, to'g'rimi? Shunaqa. Xo'p, mana shu siz bugun his qilayotgan mas'uliyatni deb olaylik. Mana shuncha yo'l yurib kelganingiz, qanaqadir beg'araz berish bilan, ya'ni bitta qoida bor, biz berish orqali aslida o'zi ko'proq o'zimiz olamiz. To'g'ri, beg'araz deya olmayman, aytsam yolg'on bo'ladi. Mana shundan mazza qilyapman. Bu beg'araz emas-da. Chunki men o'zim mazza qilyapman. Yo'q, qoida nimada? Mana siz bilan biz yaxshi tushunamiz bu narsani. Shu bermoqchi bo'lganingiz sari sizga Allohdan ko'proq qaytadi aslida.
anu u nima bilan o'lchanadigan narsa emasdi, ya'ni moddiyat bilan yoki boshqa narsalar bilan. Asli moddiyatda ham ko'proq qaytadi, lekin undan tashqari yana nargi sandiq degan tushuncha bor. U sandiqni to'ldirishni boshlaymiz. Mana moddiyat dedingiz hozir, nimaga turchi mana shu bizda nima bordi? Hamma narsa moddiyatga bog'langan, bog'lash bordi. O'z moddiyat nima uchun kerak? Mundoq sizda moddiyat o'zingizga haligi udovolstvo, ya'ni zavq sotib olish uchun kerak-da. Boshqa nima kerak sizga? Uni uyga borib bosib qo'yganingizdan hech narsa o'zgarmaydi-ku, to'g'rimi? O'sha o'zingizga qanaqadir bir udovolstvo sotib olasiz-da. Agar qilayotgan ishingizni o'zidan shu zavq olsangiz, moddiyat nima kerak? Ha, ha. O'shanga men hozir shu narsani berib, bo'lishib, shuni o'zidan mazza qilayotgan bo'lsam, yana nima kerak? Bu narsani qaysidir moddiyat orqali mamlakatdan taqib-da. O'zini o'zidan mazza qilsin. Zo'r qarash bo'ldi. Bu ham zo'r fikr o'zim uchun nima deydi? Boyagi siz zametkaga olib qo'ygan, singari zametkaga olib qo'yadigan narsa bo'ldi-da. Xo'p, mana buni siz tushundingiz. Buni hozir ko'pchilik biznesmenlar ham qilyapti. Endi ko'proq nima deydi? Biznes trenerlar qilyapti. Ularga endi bevosita nima uchun kerak baribir, xohlasa xohlamasa. Bu biznes. Da, bu biznes. Biznes uchun chiqishga majbur mediaga. Hozir yurtimizda tendensiya ozgina o'zgardi. Oldingidek emas. Ya'ni ko'p bo'lmasa ham bir-ikki biznesmenlar ham chiqishni boshladi mediaga. Lekin hali ham agar ahamiyat qilgan bo'lsangiz, asosiy o'yinchilar siz bilan biz yaxshi bilamiz kim haqida. Soyada. Ular negadir soyada. Shuni bir nechta sabablari bor. Men o'zim nima qiladigan sizdan so'ramoqchi bo'lganim shu, siz nimada ko'rasiz? Nega ular nima maydonga chiqmayapti bugun? Qaban o'zining sababi bo'lsa kerak, bilmadim, ular o'zidan so'raganimiz yaxshi. Kimdir haligi asurdini tanqiddan qo'rqadi. Kimdir haligi mediaga oshkor bo'lgisi kelmaydi. Kim bu ham qaray chiqpanadi. Ha, ha, ha. Bu ham bir haligi sotsialniy ответственность deysiz-ku. Ijtimoiy mas'uliyat. Mas'uliyat. Bu ham haqiqatan mas'uliyat-da, mas'uliyatni o'zingizga olganingizdan keyin oson narsa emas-da. Buni yarim yo'l tashlab ketib bo'lmaydi. Keyin haligi kimdir shu narsaga bu yechinishga tayyor bo'lsa, bu hali yechinish bilan baravar narsa-da, hammaning oldiga chiqib shu hammasini oshkor qiling. Ha. Shunga tayyor bo'lsagina chiqadi-da. Bo'lmasa ham odamlar ko'pi shu tanqiddan ko'p qiladi. Deydi o'zing ham. Haligi ham tinga nima masagan-u degan qolsa nima bo'ladi? U tomoni masalan. Bu ham bor. Xo'p, men shu joyda boshqa tomoniga ham ozgina e'tibor qaratgan bo'lardim. Menimcha bundan oldingi davrda saqlanib qolgan qo'rquv ham bor deb o'ylayman. Biznesmenlarda ertaga vaziyat boshqa tomonga o'zgarib qolsa. Ha, qani ham yaxshi bo'lar ekan, yaxshi kechdi. Deydigan holat bo'lib qolmaydimi degan narsa ham hali ishonqiramay turgan holatlar yoki bo'lmasam, hali o'zlari tayyor bo'lmagan holatlar bo'lishligi mumkin. Lekin bu ish juda muhimligini, ya'ni umuman jamiyatni rivojlanishi uchun, davlatimizni ko'tarilishi uchun juda ham muhimligini hammamiz yaxshi tushunamiz. Ya'ni haqiqiy nima deydi, o'yinchilar deydimi? Ya'ni maydonga chiqish kerak va ular lokomotiv vazifasini istalgan davlatni bavr rivojlantirish uchun biznesmenlar roli katta degan fikrdaman. Ular chiqib ya'ni lokomotiv vazifasini bajarish kerak. Bugun shu tendensiyaga qanaqadir turtki kerak deb o'ylayman. Bu boshlandi va agar ko'plashib, mana bugun ikkalamiz, mana shu sohadamiz. O'ylaymanki, qanaqadir hamjamiyatlar, restoratorlar qanaqadir assotsiatsiyasi, mana hozir iqtisodiyot assambleyasi tuzilgandek va hokazo shunga o'xshagan nima deydi? Ijtimoiy institutlar shakllanish orqali
davlat ham jamiyat ham rivojlanishga qarab ketadi deb o'ylayman va bunga qanaqadir bugun buni har bitta inson o'zi his qilish kerak deb o'ylayman o'zidan. Ya'ni meni vazifam bor. Men bu dunyoga bekor kelmadim. Nimadir qilyapman. Shu yerda meni rolim nima? Men tadbirkor o'laroq meni nima jamiyatga nima nafim tegadi? Boyagi ijtimoiy mas'uliyatni his qilgandan keyin shu savol keladi. Tabiiy. Nimadir vazifam borki shuni bajarishim kerak. Nima qilishim kerak? Har kim o'ziga shu savolni bersa, o'ylaymanki bu tarafda nima deydi? Aravani tortatganlar ko'proq bo'ladi deb o'ylayman. To'g'ri, to'g'ri. 100% qo'shilaman gapingizga. O'zi вообще tadbirkorlarni shu davlat rivojlanishiga, jamiyat rivojlanishiga roli juda kattada. Masalan, men Amerikani oladigan bo'lsangiz, Amerika davlati palon narsa qildi, u narsa qildi degan narsani kam eshitamiz-da. Ko'proq eshitamiz, Elon Musk mamlaqa narsa qildi deymiz. Apple korporatsiyasi mamlaqa narsa chiqaribdi deymiz. Netflix mamlaqa qildi, Amazon anuni qildi degan narsani ko'proq eshitamiz, va davlat mamlaqa qildi degan narsadan ko'ra. Chunki u yerda tadbirkorlarning roli davlat rolidan ancha baland. Bularni qiyotgan narsasi, bularni dunyoga ko'rsatayotgan ta'siri, bu narsasi ancha baland. Masalan, Amerika davlati qaysidir davlatga unaqa ta'sir ko'rsatmasligi mumkinki, masalan, bitta Apple korporatsiyasi ta'sir ko'rsatadigandek, yoki bitta Gollywood mana Marvel studiyasi ta'sir ko'rsataladigandekda, bizda ham xuddi shunaqa tadbirkorlikni rivojlantirish kerak. Endi aytganingizdek, bu bunaqa madaniyat bo'lmaganda bizda. Ko'proq haligi bekinish ko'proq haligi soya ostida bo'lish kerak degan haligi tushuncha bizda o sovet davridan qolganda. Sovet davrida o'zi umuman tadbirkorlik qilish mumkin emas edi, bu narsa jazolanardi. Siz zo'r joyga kelib qoldi gapingiz olaman. Kecha tadbirkor butta ham edi, ochiq aytish kerak. Bugun kelajak bunyodkoriga aylandi. Chaqovchi edi. Ha, chaqovchi qanaqadir boshqacha g'alati ko'z bilan qarash hamma tomonda umuman jamiyat tomonidan shunaqa qarash bor edi. O'zi savdogarlikni o'sha odam kelyapti, siz aytganingiz to'g'ri, o'sha odam savdogarlik mumkin bo'lmagan. Uni davlat qilish kerak bo'lgan ish. Hozir yoshlar bilmaydi bu narsani, balki kimdir bilmas. Ha. Срок бор edi, уголовный кодексте срок бор edi. Спекуляция деген, to'g'rimi? Qamalar edi, agar bitta narsani undan olib, yo'q demamki, sotiladigan bo'lsa, bo'ldi, qamoqdi. Xo'p, mana restoran biznesida sizga yoqmaydigan jihatlar. Nima yoqmaydi? Mana shu ish bilan 21 yildan beri shug'ullanyapsiz, lekin shu bitta narsa bor-da, siz doim o'sha narsa yoqmaydi. Apersonka yoqmaydi menga. Har kuni shu restoran ichida bo'lishingiz kerak. Mayda chuda savollar paydo bo'laveradi. Mana shu mayda protsesslar juda ko'p-da, shu narsa yoqmaydi menga. Hamma restoran plus minus hali qo'l boshqaruvida-da. Ha. Shu o'zingiz shuni tepasida turib, shunasidan bittalab hali yana qilmasangiz, to'kilib ketadi. Shu narsa yoqmaganligi uchun ham masalan sistema qilganmiz-da. Shu sistemani qilib, qo'yib, shuni qo'yib yuborsamki, mana ishim bo'lmasa-da. Yo'q, o'zi ishlab, o'zi shu yuraversa. Mana lekin shu joyda bu yaxshi-ku. Mana biz bilamiz endi. O'zingiz qilib, uni hammasini qilmaguningizcha uni qilib bo'lmaydi. Yo, boshida o'zingiz qilasiz. Albatta boshida o'zingiz qilasiz. O'zingiz yaratasiz. Har bitta mayda chudagacha o'zingiz yaratasiz, boshqa iloji yo'q. Lekin uni tig'ishini qo'yish kerak. Albatta. Lekin uni qurib bo'lganingizdan keyin ana qomini yopgandan keyin, foydalanishga topshirgandan keyin dedi, mana parvoz qurish bitta narsa. Parvoz boshqarish boshqa narsa-da. Ha-ha. Uni qurganingizni o'zida maza qilasiz. Hamma o'sha tinqasiga vintigigacha, boltigigacha qilasiz-u, uni yog'iga boshqarishga boshqa odam kerak-da. Uni mashinangiz bo'lib, bub qilib, ana qurishingizda maza qilmaysiz. Ha-ha. Lekin mana shu narsa kimdir yoqadi. Kimdir mashinangiz bo'lsa ham yoqadi. U ham maza qiladiganda bor. Lekin mana emas. Ha-ha. Shu o'xshashlik jihatimiz bor ekan, Sanjar aka. Men hozir siz gapiryapsiz, men orqaga qaradim-da. Rostdan ham biror marta bitta biznesda uzoq muddat to'xtab qolmagan ekanman. Har doim endi e'tibor beryapman, lekin shu paytgacha ham misol o'ylab ko'rmaganman, nega o'shanda uzoq qolmaganman. Doim yo bir narsa qilardik, keyin bo'ldi, u qiziq bo'lmay qolardi. Ma'lum vaqt o'tgandan keyin, sizda ham shunaqa bo'lsa kerak. Mana qildingiz, yurib ketdi. O'sha bir marta
ko'zni zavqlantirguncha men mazza qilaman. Ya'ni quruvchi quradi. Qurgandan keyin u ko'chaga chiqib o'tiradi, bir 2 soat mazza qilib zavq olib o'tiradi. Mana shu eng anaqa. Keyin bo'ldi, umuman qiziq yo'q. Qiziq bo'lmagandan keyin doim boshqa narsa xohlaydi. Ketdi yana bir narsa yasashga boy. Legoni konstruksiyasiga o'xshagan yana boshqa bino yasash boshlanishi shu jarayon bo'lar ekan. Serini predpринимател deydi buni. Ya'ni ba'zi bir toy bu nimadan o'zi? Bu toifa tadbirkorlarni qanaqadir toifalarga ajralishimi har xil yo'q, hammaga ham qiziq bo'lmasa kerak deb o'ylayman bunaqa jarayon. To'g'ri. Bu tadbirkorlarning ichida ham har xil bor-da. Tadbirkor bor, haligi yaratuvchi. Ya'ni ijodkor. U ijod qiladi, masalan, o'ylatadi, nima qiladi, yaratuvchi. Bor tadbirkor, shu biznesni boshqaruvchi. Mana shanba kuni anaqa bilan Big Money'dan Chernyak bilan chiqamiz. Evgeniy Chernyak. Mana bu zo'r boshqaruvchi. Ha. Juda zo'r menejer, operatsionist. Lekin qanchalik yaratuvchi bilmayman. Masalan, men u bu tarafini bilmayman, lekin mana shu boshqaruvchi haqiqatan zo'r. O'zi mazza qiladi shundan. Juda zo'r operatsionist. Arlov bor. Bu ham zo'r boshqaruvchi. Boshqarmaza qiladi. Shunchalik naqaki, mana men управляющий себе это беру, да? Salfetkani rangi shu anaqani formasi har bittasini telefon qilib so'rashadi. Har bitta narsaga aralashadi-da. Operatsionkaga. Operatsionkaga, ha. Har kuni ertalab atchot jo'natadi управляющий. 136 restorani bor. Har kuni ertalab atchot jo'natadi. I birinchi bo'lib deydi, mana gruppaga jo'nataman deydi. Birinchi bo'lib uni Arlov o'zi ko'radi o'sha atchot. U ko'rib kommentariy berish boshlaydi, keyin qolganlar ko'radi uni deydi. Ertalabdan u ko'radi. Men tasavvur qila olmayman-da 136 restoran har kuni bitta atchot kelsa, men uni 136 tasini ko'rib chiqsam. E kommentariy bersam, jin bo'lib qolardim lekin. Hozir 3 tasi ko'p. Xo'p, demak, shundan xulosa keladi. Har xil toifalar bor. Kimdir faqat yaratish bilan mashg'ul bo'ladi, kimdir faqat boshqarish bilan. Xo'p, balki uni miksi ham bordir. Men ko'rmaganman, lekin balki bordir shunaqa. Ham yaratish, ham boshqarish yaxshi ko'radiganlar. Bilmayman. Balki Arlov shunaqadir. Men bu tarafini bilmayman-da uni. Balki uni komandasida kimdir bordir, yaratish yaxshi ko'radigan. Yaratib berdi, kim uni yo'g'iga olib ketdi. Xo'p, yigitlarni cho'yitmi? Nima, savollar kelgan bo'lsa, o'shalardan. Ha, men bitta savol berishdi. Davlat ishida ishlab turib, biznes qilsa bo'ladimi? Qachon tashab ketish kerak? Mani fikrim bitta joyda ishlab turib, boshqa biznes qilib bo'lmaydi-da. Chunki unga 100% sizni hali e'tiboringiz kerak yo'q. Agar timbol davlat ishida, davlat ishi o'zi qancha vaqt oladi? Bizda 10-11 qilib o'tiriladi-da. O'tdi ishlab turib qanaqadir biznes qilish qiyin, mani fikrim bilmadim siz nima deb o'ylaysiz to'g'risida? Mani xuddi shunaqa bir paytlar bir o'rtog'im kelgan edi. O'rtog'im shunaqa men o'qigandi. Oliygohni bitirib diplom olgan. 5 yil umrini sarflagan. Magistraturasini ham ancha o'qigan edi. O'sha yana qo'shimcha biznes qilmoqchiman. Ancha yil oldingi gap. Shunda aytdim, sen qilolmaysan buni. To'g'ri, ikkalasi ham chala bo'ladi. Buni qilasan, biznesing ham juda zo'r bo'lib ketmaysan. I davlatchidan o'tda ham karyera qila olmaysan. Ikkalasi ham chala bo'ladi. Sen shuncha yil umringni sarflading shunga. Agar nima deydi? Ruschasiga aytganda razorod deydi. Uni hammasidan voz kechib biznesga o'taman desang, bunda muvaffaqiyatga erishishing mumkin. Lekin buni ham qilaman deganingda, nima deydi? Oyoq ikki tomon ketadi-da. Shunaqa bo'lib qolasan deb maslahat bergan edim. Oradan necha yil 15 yilcha o'tdi-yu menimcha. Hali ham shu fikrimdaman. Nima deydi? Fikr o'zgarmadi. Chunki odam bitta ishni o'zi xohlab,
borini berib o'shanga kirishsa, o'shanda xohlasa xohlamasa, to'g'ri ma'lum bir vaqt kerak unga, tez bo'lib qolmaydi. O'sha yo'lni bosib o'tgandan keyin muvaffaqiyat o'zi nima desa, muvaffaqiyat o'zi bitta ishni juda ko'p marta takrorlash oqibatida takomilga yetkazilgan narsada, u anu tengdan keyingi natija deb bilaman-da men. O'sha qaytaraverish kerak uni qilavergandan keyin mukammallashib, sayqallanib juda bir chiroyli shaklga keladi. Ana o'shundan keyin teng bo'ladi-da, tengdan keyin bir chiroyli natija ko'rsatadi. Mana shuni muvaffaqiyat deb nomlaydi deb o'ylayman men shaxsiy fikrim. Shunaqa qilsagina natijaga erishish mumkin. Uni ham qilaman, buni ham qilaman. To'g'ri, ba'zilarda bor. Lekin men uni qila olmagan bo'lar. Ham qanaqadir davlat ishida ishlab, ham nimaga o'xsha biznes qilaman deb ikkalasini ham zo'r natijaga erisha olmagan bo'lardim. Siz fikringizga bunda qo'shilaman. Men menga ko'p savol berishadi-da, men ham bitta ishlab turib deydi, bitta biznes qilib qo'ysam, ha, tashab qo'ysam, deb men bitta oqib tursa. Bo'lmaydi unaqa. Yana deydi. Men menga ko'p restorator deb ko'p buna qilishadi, maslahat so'rashadi, men restoran ochib qo'ysam-da, shundan tomib tursa. Bo'lmaydi unaqa narsa. Hech ham tomib turmaydi. Sen men bu yerda ishingni tashlaysan deb boshimga kirib ketasan bu yoqqa. Nega? Chunki bu kak bir yosh bolani katta qilgan narsa-da. Juda qiyin. Baq ertalabdan kechgacha 100%, 120% vaqtingni shu narsaga sarflamasang bo'lmaydi. Hech narsa yurmaydi. Qo'pol misol, sigirga o'xshatsa bo'ladi-da. Unga qanchalik mehr berib, anu yemini, suvini, hammasini berilsa, undan yaxshiroq sut olsa bo'ladi. Biznes shunaqa. Qancha unga yondashuv yaxshi bo'lsa, shuncha natija zo'r bo'ladi. Siz nomiga uni prosta qilib qo'ydim, bo'ldi. Oqib turursan, usut deyiladigan bo'lsa, o'qmaydi. Keyin mana shunga qo'shimcha bo'lmasam, yana savol berishyapti, 2-3 ta biznes qilsa bo'ladimi yoki bitta biznes qilish kerakmi? Mana fikringiz nima shunga? 2-ta, 3-ta bitta sohada zo'r bo'ladi. Mani fikrim. Lekin bittasi umuman bog'da, bittasi tog'da, bittasi IT bo'lyapti yoki bittasi qurilish, keyin bittasi restoran. Bunda biznes egasini hamma e'tibori chalib ketadi. U bitta yo'nalishda zo'r bo'lishi mumkin-da. Bitta yo'nalishda zo'r mutaxassis bo'lishi mumkin. U IT da ham zo'r mutaxassis bo'la olmaydi. IT ga bog'liq biznesni IT ishini qilgani yaxshi. Yoki qurilishda anu katta bo'lgan bola qurilish sohasida yoki otasining yonida ustaxonada mashina tuzatgan bola servis ochsa bola. Lekin IT dan restoranga yoki boshqaga balkim kimdadir o'xshatgandir. Qanaqa bo'lishi mumkin? U uchun investor darajasida bo'lish kerak. Albatta. Ha, investor, investor bo'lsa u investor. Bo'ldi, u faqat uning ishi pul tikishi bola. Lekin shu shaklda bir nechta sohada biznes qilsa bo'ladi deb o'ylayman, lekin investor bo'lmay turib, o'zim hozir restoran ochib, keyin yana bitta boshqa yo'nalishda ana qilaman. Yaqinda men buni nima deydi, o'zimda ham sinab ko'rdim desa ham bo'ladi. Ya'ni ta'limga xizmatimiz singsin. Endi bilamiz, u baribir ta'limsiz iloji yo'q rivojlanish. Ta'limga ozgina xizmat qilgan bo'laylik degan ma'noda shu yo'nalishda ozgina harakat qilib ko'rdim. Lekin tushundimki, u meniki emas u. Meniki emas u. To'g'ri, men o'sha mutaxassisni qo'ydim unga, yo'naltirib ana qildim, lekin shunda ham har kim chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deydi-ku. Shu maqol to'g'ri ekan. Fikrim shunaqa. Men ham ko'p xato qilganman bunaqa. Menga men qiziquvchanman-da. Bu ham zo'r qiziq biznes ekan, bu yoqqa kirib ketib qolaman. Bu ham zo'r ekan, bu yoqqa kirib ketib qolaman. Keyin mastermind klubimiz bor, o'sha yerda boshimga tushdi-da, bo'lmaydi. Bitta narsani olgan, shu bitta yo'nalishga qilsang, ana o'shanda muvaffaqiyat bo'ladi. Haqiqatdan bundoq qarasam, 7 ta 8 ta problema ham bo'lsa, bittasi ham gullagan emas-da. Bitta ham normalnisi yo'q. Keyin hammasini yig'ishtirib, bitta narsaga urush boshladim. Mana hozir menda agar ikkita global problema bo'ladigan bo'lsa, restoran, IT. IT ham men kak restoratorga kirganman. Faqat o'tdi, mana faqat tajribam. Boshqasi yo'q. Mani o'tdi sherigim bor, 50 ga 50 sherigim bor, u IT-shnik.
U, mana uni vazifasi o'sha aytinglar. Men faqat tajribam olib bu yerda restoranga unga beraman. Mana biz mana qanaqa narsa qilamiz, mana qilsam. Chunki siz bilasiz, bu yerda nima og'riqlar bor, nima muammolar bor, qatta o'g'irlik bor. Qayoqni yopish kerak? Qatta aytishnik bilmaydi uni. Bilmaydi. Men shu masalada mana shu Mumtozni loyihasini qilganda ro'para keldi-da. Mana ko'p loyihachilar bor. Ular loyihachi-da. Bizga shuni Mumtoz milliy taomlarni nimasini qilish kerak bo'ldi. Loyihachiga murojaat qildik. Pulini kelish boshqa qilib boshladi ishini. Men aytdim, "Ke, ikkalamiz birga qilamiz." O'tdi, "Aka, yo, siz anaqa qilmay turing. Sizga bir tayyor narsani ko'rsataylik, ozgina ishlab olaylik, sizni ham bir xursand qiladigan narsa dedi. Yas qilishdi, 40 kun o'tdi. 40 kundan keyin olib keldi tayyor mahsulotni. Biz yürümeydi dedi. Chiroyli bo'lishi mumkin, lekin zo'r. Zo'r. Marokanskiy stilda qilgan. Endi juda ham zo'r. Lekin kak uni samaradorlik nuqtai nazaridan yo'q o'tdi. Ani personalga, ya'ni xodimlarga sharoit umuman nazar tutilmagan. Ani foydali maydon yo'q. Tashqaridan faqat chiroyli bo'ldi. Mana bu yerda ko'p ko'raman shu proyektlar. Shunda nima qildim? Oldimda buni endi birovga anaqa qo'yasiz. Keling endi birga qilamiz. Men o'zim qog'ozga chizdim hammasini. O'sha narsani keyin ular kompyuterga tushirib, o'sha o'zlarining ishini qilishdi. Boya gapingizga aytmoqchi edim. Ular u dizaynerda, u restoratör emas, u talabini bilmaydi. Siz ham xuddi shunday bu yoqdagi muammoni IT ishnikka olib chiqib berganingizdan keyin qilish mumkin. O'zi nega Jovini-da biz dasturlashni tanlaganim ham sababi shu o'zi asli. Ya'ni sizni bilganimdan keyin, ya'ni o'zi restorandan chiqib turib buni qilish mumkin. Lekin yaxshi tushungandan keyin, ha, Jovi bilan qilish kerak ekan degan xulosaga kelganman o'shanda. Bekor emas. Yaqinda bitta og'ayni menga murojaat qilib qoldi. Bilmayman anaqada, damotlik balidan. Bu o'zi ana balni tanis bor-u. O'sha bo'yicha trokratni chempion mira. Reyting bo'lsa, masalan, dunyoviy reyting bo'lsa, dunyoviy reyting ichida 7-8 yildan beri birinchi o'rinda. Yo, 1 yo, 2 mana shunaqa qilib turadi-da. Endi hozir men bir o'z Rossiyada, Rossiya mana qanaqa bo'lganiga, hozir reytinglar endi sal unaqa aktual emas. Lekin shu ancha yildan beri birinchi o'rinda turadi dunyoda. Endi bunaqa, lekin pul yo'q deyapti. Bu o'yinga tushib yurishadi, tansorlar butun dunyoda nima bo'ladi, pul yo'q-da. O'tirib qoldik. Dotti qanaqadir biznes qilmoqchiman. Jonga tegdi, bu o'yinga tushib yurish qanaqadir biznes kerak, dotti-da. Nima qilsam bo'ladi? O'tib boshqa o'g'illarimiz o'tirdi, kimdir aytdi, "Davay" dedi, "Prodajaga, sotuvga, sam, davay, anu qilgin, davay, anu qilgin." Qarasam, hozir prodajnik bo'lib, prodajning ichiga kirib ketyapti-da u. To'xtadim. Sen onu bana karşı yakış görürsen. Sen ben onu güçlü yakış görürüm ben, lakin o ne pülü yoku dedi. Tohtu. Neki pülü yoku? Ne mi dedi? Ben cep olsun, ben şkolu açamam mı dedi. Onu da şkolu tıkılıyor attı, son minte dedi. Karan, ben bittiğine sana bilemem ki, eğer adam çırali oynasa, eğer plastikini bozsa, demek bu haliki plastik orkali miye gen bağlanken de, qanchalik odam plastik, plastichni ham anaqa bo'ladigan, shunchalik odam ochiladi. Ana odam ichida qo'rquv bor, anaqa bo'lgan odam ko'rsiz mana qada. Mana blok bo'lib qolgan anaqa yuradi-da o'zi. Lekin tana orqali sizni o'zingiz psixologiyangizga ham katta ta'sir bersa bo'ladi-da. Shu narsani bog'lasang-chi bir-biriga. Psixologiya bilan tanis o'yin. Именно plastik orqali. Plastik orqali odamlarni ochishni qani o'rgangan. Nima qilasan deb? Bitta zo'r psixolog olasan. Psixolog olasan-da, birga o'tirib metodologiya qilasizlar. Qo'llanma. Zo'r, qo'llanma. Metodologiya, zo'r metodologiya qilasizlar. Qanaqa qilib o'yin orqali haligi odamni psixologik raskripashat qilish. O'yinchi, masalan, o'yinchi bo'lib ketishi shart emas odam.
Главное, яхшы зор мазак анака hayat курсу болдыбы? Ха. Ана зор металлогия бу. Шу нәрсәне кылгансан, ва, ана кигин нима кыласан? Курс кыласан. У курс кыласан, онлайн курс кыласан дип дүнөйгө сатасан. А вот та сана номин бар. Сан дүнёвий рейтингде 1-нче орундасан. Сан чемпион мирасан. Санга ишонады адамлар. Нимаге? У ким бу? О, бу палонжи. Ким бамбе одан кочадан келген биттеси у курс кылгандан көрө сана номин бар деп шунча иштеп койгонсан сан у номи үчүн. Нима кыласан хоз продажага бардым. Nol'dan başladı. Nol'dan ya. Yani, bütün tağ üstüge çıkıp koygandı ya. Tağ çok kıstırıp da. Az ottan düşüp başka tağa çıkış geliyor de. O zaman umurunu yarım ketip koygan bunge. Çünkü zor misal gibi kaldı. Hayati misal değil mi? Yani, bitti Ake bilen tanışıp kaldım. 35 yıllık mı tecrübe? Yaşlar ötetti. 35 yıllık zor mutakassiz. O şey hazır işlep turgen cahidi. Nömire diyeyim. Lekin kimgadir ishlayapti. Men endi mijoz bo'lib bordim. Aytayapman, aka, sanda shunaqa nom bor hozir. Va eng qimmat narsa bor sanda. Bu san tajribang. Hozir men senga oqib kelayotgan odamni qaragandi. Ha, kelyapti, kelyapti. Sen qancha oylik olasan? Har bitta mijoz qancha beradi senga? Yo, o'zing qancha oylik olasan? Solishtirib ko'r. Daha başını kaçlap kurdu, öyle kurmayın ha. Hop, şunu, ne mahalat kıl yaptı, sizge. Biznes kaylantırış ki. Ben bitti, siz baya toğla verdiniz onu ki ne? Bu düşünürse de, ne mahalat veri yaptı? Rası oylanıp kaldı. Yani bilmedim, kim onu aylantıra aldım, aylantıra almadım. Ben başka ne madaydı, ben tatip etken mi? Şimdi kim havarım bulmadı yok. Bazı da biz, muamma nima desa, bazı da biz o'ylab ko'rmaymiz nima qilyapsiz. Operatsionkaga shundoq kirib ketganmiz, o'zimizni asl holatimiz baholab ko'rmaganmiz. Men kimman nima qilyapman o'zi bu yerda hozir? Ha, nima qoidamay qotirdim o'zida. Nega shuncha pulni o'zim topishim mumkin bo'lgan holimda, nega men kimdir qo'lida ishlayapman hozir? Nima xalaqit qilyapti meni hozir shuni? Shundoq bitta patent olib, uni holatida bitta patent bilan hal bo'ladi. Masalan bitti patent alıp, bitti cahaya icereği alıp, şuna hamasını kılıçtı. Hiç nasıl toz kılıyor yani. Şu hakta öyle korunarak yalnız değil mi? Ne oldu? Adamla baştana kayan vardı, işte onki pul kereği, tanış buluş kereği, ne madur kereği diye yani, hani fikir vardı. Bu düşünersen ettim ben ya. Ettim mi? Bu düşünersen ettim. Bu hani hesap toplar, bu galteriyesi var, baş ağrısı var, bu. Hakkı bu. Hazır siz ayet etken narsalar dedim. Hiç narsamaz. Olsan hal böyle dediğin narsalar. Vapşi, umuman hiç narsamaz. Bir pasta hal böyle dediğin masalalar, arzıma gen, pul bilen hal böyle dediğin masalalar yani. Değil mi bu? Anu, yatırtın, sağlık, başka. Hiç narsamaz. Hiç narsamaz narsalar. Adamlar şunu karab çıkması kendi bazı. Yani pul masalası değil mi? Yani, keşedim, restoran açıcım, palonçı pul kereyi kama. Oy, bir tin pul kereyi mas. Bir tin pul kereyi, ne demek? Sana bilimin kereyi, tecrübenin kereyi, bu oldu. Ben kolumda işleyen kitle şagırdım barını. Paştet ile bambar beyi de başka uçu bile buluşken. Ben de işledi, anca opta alıştı. Nakıldı. Ki gün, şunu da investor topuştu. Şartı borsa, paduşunu diye restoran açtı. Hazır yine bir tane açtı, ikincisini. Zor istirahatı bu yürüştü. Bir tane politik işkeni yok ya. Kaç tecrübe kereyi buldu şu balayı? Ne çillik? Doğru yıl bosa kereyi. Doğru yılda zor restoratör bulup çıktı. Bana hazır uspeşni proyekt. Doğru yıl sizi yanınızda başkarı uçup işleyen yigit? Runner'dan başlaşken. Runner'dan başlaşken. Runner, hali yani pasudan taşıp yürüdüğünden başlaşken. Runner'dan seken efsant buldu, efsantan manager buldu, manager'dan başkarı uçup buldu. Kiyim çıkıp özlegini kırıştı. İşteyseler. Malatı. Doğru yıl. Malatı. Yuham, Ruslan. To'r yil sanjarakan oldiga kelasiz, yonlarida yurib shogirdlikka tushasiz. Yo, tezroq ham qilsa bo'ladi. Prosta bular ancha yurishdi yonimda haqiqatan. Yo, mana tezroq ham bo'lsa bo'ladi. Sanjaraga to'xtang. Siz anu ajdaniyani to'g'ri qo'yish ham muhim deb o'ylaymanda. O'ziga bog'liq haqiqatan. O'ziga bog'liq bo'ladi. Bari har bitta shaxsda mana o'sha maksimum muddat bilan minimumni
aytolasizmi hozir qancha bo'lishi mumkin mana? Eng minimumda mana shuncha vaqt kerak bo'ladi. Maksimumda mana shuncha vaqt. Minimumda 1-2 yil bo'lsa kerak. Endi bilmadim, siz nima deb o'ylaysiz? 1-2 yil bo'lsa kerak minimumda. Agar 0 dan boshlasa 2 yil kamlik qiladi deb o'ylayman. Ya'ni qobiliyatiga ham bog'liq, bolaning o'zining qobiliyatiga bog'liq deb o'ylayman. Chunki keyin nimani o'rganayotganiga ham bog'liq deb o'ylayman. Chunki biz bilamiz mana oshpazni yo'li boshqa. Boshqaruv ilmi umuman boshqa. Agar ustoz qiziq joyani qimmat gaplar deydim. Ustoz, agar sizlarga boshqaruv ilmini o'rgatmoqchi bo'lmasa, uni hech qanaqasiga olib bo'lmaydi. Siz 15 yil, 20 yil shogird bo'lib yurishingiz ham mumkin. Yashang, zo'r gap bo'ldi. Ko'p ustozlar ochkisi kelmaydi. Bu deydi, men o'zimga konkurent bo'lib qoladi ertaga deydi. O'o, men eng og'irlik o'rgatmaydi. Endi yetib keldingiz deydi. Endi yetib keldingiz. Qani, nega shunaqa? Men mana shu haligacha kallamda shunga javob qidiraman-da. Bu bizi mentalitetimiz bilan bog'liqmi? Odam o'zining ichidagi qo'rquv bilan menimcha. Nega biz shogirdlarimizni o'zimizga raqobatchi bo'lishdan qo'rqamiz? Nima yo'qotamiz? Va boshqa tadbirkorlarga bermoqchi bo'lgan eng asosiy messenjer va mediaga chiqishim sababi deb aytaman bu gapni. Buni qo'rqmaslik kerak. Mana shunda biz juda ko'p narsa yutqazyapmiz. Va bunaqada bilmayman, yana 30 yildan keyin shu ahvolda turamiz. Hatto kechi o'zini xodimlarini o'rgatishmaydi. O'zini xodimini, men deydi, hozir meni o'rgatsam, bu qayoqda ketib qoladi, kimdir olib ketib qoladi. Voy, undan ham battari, sen o'rgatmaysan-da, u ketmaydi. O'yinda qoladi. Rasvoku. Hurmatli hamkasblar, sizlarga murojaat qilmoqchiman. Shogirdlarni o'zimizga raqobatchi qilishdan qo'rqmaylik. Bozor to'lib ketadi deb o'ylamaylik. Bu noto'g'ri qarash. Biz rizq Allohdan deb iymon keltirganmiz-da, lekin agar ichimizga yaxshilab qarasak, shunga ozgina o'zimizda shubha ko'ramiz. Iymon keltirganmiz, rizq Allohdan deymiz-da, lekin qilayotgan ishimiz shogird sen o naroqda 15 yil yurasan. Yo'q, uni kattaroq qilib, tezroq uni o'ziga biznes qilib nima yo'qotadi? Men shuni tushunmayman. Ustoz, mana siz nima yo'qotasiz? Qarang, mana mashhur hozirgi sluchida, mana o'sha Ilhom Ruslan degan shogirdlarim bor edi. Men bitta narsa xato deb bilaman o'zimga, nimani xato qildim o'sha payt. Men bularni o'sib chiqqan momentini ko'rmay qoldim. Tayyor bo'lgan. Hatto ular meni oldimga kelishdi ham. Uchirma qiladigan paytda. Ha, men restoran qilmoqchimiz deb kelishdi ham. Men o'sha yerda bularni nagovariz qildim. Ey, qo'yinglar, nima qasan dedi. Xizmatga shu narsani men xato deb bilaman o'zimga. O'sha moment bularman keldimi? Men shunda olishim kerak edi, bilan sherik qilib shuni alohida restoran qilib chiqarib olishim kerak edi. To'ppa-to'p. Bu oson-ku menga. Tayyorman, men oldingizda agar shu shunaqa shogird yetishib tayyor bo'lsa-ki, o'zini направлениясын o'zini qila oladigan shart olib sherik qilib olish kerak uni. Shunda siz yana ko'proq narsa yutasiz. Albatta, moddiy tomondan. Albatta. Ham boyagi nargi sandig'i to'ldirish ma'nosida. Har tomonlama hech qanaqasiga ustoz yutqazmaydi. Agar katta biznesmenidan keyin shogirdlari hamma zo'r bo'lib ketgan bo'lsa, ustoz mana shunda e'zozda yuradi doim. Mana shu prizmadan qarashimiz kerak deb o'ylayman. Va siz aytgan usulni qo'llab turib, yanada bo'lib ketish mumkin. Shuning uchun sizlarga aytmoqchi bo'lgan eng muhim gapimiz ko'p aytib tashlaylik shogirdlarni. Ular mana shu vatanni obod qilib tashlasa, yorib yorish kerak-da. Agar shu o'zingizga konkurent bo'lib qoladi deb qo'rqadigan bo'lsanglar, olib sherik qilib qo'yinglar o'zingizga. Mana konkurent bo'lmaydi sizdan, bir sizning biznesingizni rivojlantiraveradi. Baribir ham endi shu dunyoning pulini baribir topa olmaymiz-da. Buni bo'lishgan yaxshi. Shu masalaga franshiza zo'r masala. Zo'r mavzu bo'ladi. Mana rivojlanib ketish uchun qanaqa usullarni bilasiz? Men bittasi mana franshiza deylik. Yangi boshlayotgan biznesmen, yosh bir yigit deb olaylik. U tezroq rivojlanish uchun oson yo'l franshiza ko'raman. Endi masalan biznesingiz muvaffaqiyatli bo'lish uchun sizga tajriba kerak-da. Tajribani yo o'zingiz orttirasiz. Boshingizni devorga urib, o'zingiz pulingizga. Yoki kimgadir borib shogird tushasiz. Endi agar u o'rgatsa-da. Aytganingizdek ko'p odam o'rgatmaydi. Uchinchisi tajribani sotib olasiz.
Şu bu franchise. Franchise sotib olish. Eng oson to'g'ri yo'li, eng arzoni ham bo'lsa kerak, bu franchise. Xo'p, mana shu franchisida ham ozgina men nima deydi, nimalar ko'rdim? Men lazikali deydim ruschasiga. Xo'p, nuanslar ko'ryapman-da, mana franchise olmoqchi. Uni boring, mana 20 ming dollar puli bor. Balkim 50 ming dollar puli bordi. Franchise olmoqchi. Lekin kafolat yo'q hech qanaqa. Men boshqa dunyo anaqasini ham ko'rdim, hech kim, agar u o'xshamasa, hech kim qaytarib bermaydi. Albatta. Bo'ldi, u tavakkal qilyapti bir ma'noda. Balkim bu ham qanaqadir o'zini pluslari bordir bunda. Chunki tavakkal qilgani uchun u ko'proq harakat qilib uni yurishiga nima deydi, motivatsiya oladi-da. Yurishidan qiziq ishtiyoq bo'ladi unda kattaroq. Lekin baribir bu 50-50-ku. Qo'shilasizmi mana shu fikrga? Mana sizda 21 yillik tajriba bo'lgan taqdirda ham siz har safar bir yangi ishni boshlayotganingizda sizda 50-50 bo'ladi. Albatta. Har xil soatnashani 20 ga 80 bo'lishi mumkin. Yo'q, eng yaxshi holatda ham. Eng yaxshi holatda 50-50, to'g'ri. Baribir hech kim 100% kafolat bermaydi. Endi qarang. Statistika, dunyoviy statistika 80% restoran birinchi 3 yil ichida yopiladi. Bu statistik dunyo. Demak, 80% hali kafolatga uchraydi. Endi agar 80% kafolat yo'q demoqchi. Ha, kafolat yo'q, bo'ldi. 20% da 20% bor. U ham 100 ga 100 emas. 100 ga 100 emas, yo'q. Agar franchizani oladigan bo'lsa, franchizaniki mana bu dunyoviy anaqa 50-50. Endi 80 ga 20 yaxshimi, 50 ga 50 yaxshimi? Bu ham statistikada. Agar siz o'zingiz qilaman desangiz, siz 80% siz yutqizishga naqa tayyor bo'lishingiz kerak. Agar birodan franchiza sotib oladigan bo'lsangiz 50-50. Lekin o'sha ham 100 emas. 100 degan narsa yo'q hech qayerda. Hozir mana shu narsani, hattoki McDonald'sda ham shunaqa. Mana shu narsaga mana biz ijodkormiz, to'g'ri? Nega o'zgartirish kiritish mumkin emas? Kafolat. Mana 50 ming dollar puling bor. Mana franchiza. Yurmasa 50 ming dollarning pulingni qaytarib beraman. Kim o'ylab ko'rganmi, bo'lganmikan demoqchiman. Nega shuni agar hech kim qilmagan bo'lsa, nega shuni berib ko'rish mumkin emas? Agar siz o'zingizning biznesingizga 100% ishonsangiz, uni o'zingiz anu poydevoridan boshlab har bitta g'ishini qo'yib chiqqan bo'lsangiz, uni franchiza qilib tayyorlagan bo'lsangiz va uni sotgan bo'lsangiz, maqsad o'sha millatni rivojlantirish bo'ladigan bo'lsa, nega agar bo'lmay qolganda uni qaytarib olmaslik kerak degan. Faqat sizga bog'liq emasda. Siz masalan kafolat o'zingiz uchun berishingiz mumkin-da. U yerda faqat sizga bog'liq bo'lmagan joylari ham bor. Uni tarafidan qilinadigan narsalar ham bor-da. Agar shuni shunaqa qilib bo'la olsak-ki, mana masalan men bu narsa uchun sen javob berasan, agar shu narsani qilmasang mana o'xshamaydi. Agar mana men tarafda shuni sen shu narsani qilding 100%, hammasini zo'r qilding-u, lekin bu o'xshamasa, takda men unda kafolat beraman senga deb ana uni qilsa bo'ladi. Endi bu ko'proq aytganingiz franchiza emas, sherikchilik-da. Demak, ha, yo'q, to'xtang. Buni franchiza deb turib, yo'q, sherikchilikni umuman qoidalar boshqacharoq bo'ladi. Avval boshidan boshqacha bo'lishi kerak-da. O'zi franchiza ham qanaqadir bir sherikchilik asli. Sherikchilikni eng maqbul ko'rinish sifatida ko'raman men hozir. Misol, ko'p sherikchiliklar bor, vaziyat bir joyga kelgandan keyin ayni o'sha nuqtaga yetganda ko'p sheriklar ajrashib ketadi. Ajralib ketadi, hammasi o'zini tomoniga tortib ketib qoladi. A franchizada shartlar xuddi shunaqaki, franchizani menga yoqqan jihati shartlar xuddi shunaqaki, bu juda nima deydi, ikkala tarafga ham rozi qiladigan darajada chiroyli shartlarda. Endi hammani yana o'zini boshqa shartlari ham bor qo'shimcha. Kimdadir paushalni boshqacha bo'lishi mumkin, royaltisi boshqacha bo'lishi mumkin, va har xil-ku. Shunga plus bonus sifatida. Prost nimaga anaqa? Endi ham bu yo tarafda ham, ham bu yo tarafda ham haligi nedobrosovestniyni qilib bor-da. Nedobrosovestniy franchizalar ham bor. Demak, ani pustoy narsa sotadi sizga, o'z yo'q narsani sotadi. Uni maqsadi boshidagi haligi paushalkani olib olishda yo'g'iga. O'xshasa o'xshamasa uni ishi yo'q. Mana o'z men bilaman, Toshkentda bir ikki shunaqa franchizalar bor. Kimligini aytmayman, mayli.
Bor, bu yo tarafdan ham nida bir sovisniklar bor. Ya'ni sizdan o'sha texnologiyani oladi, hamma narsani oladi-da, olgandan keyin brendini shunday o'zgartirib qo'yadi, o'zi bilan bilan ishlayveradi. Bunaqa ham misollar bor. Shuni hisobiga haligi bular o'zini bezapast qilishga harakat qiladi, bu yerdan bular bizni bezapast qilishga harakat qiladi va shunda qirg'ir bilan konflikt paydo bo'ladi orada. Lekin agar bu yo taraf ham o'zini vazifasini 100% bajarsa, bular ham o'zini vazifasini 100% bajaradigan bo'lsa, franshiza zo'r narsa. Chunki dunyo zamonga ham manfaatli bo'ladi. Juda manfaatli, chunki butun dunyo ham franshiza bo'yicha rivojlanyapti-da. Bizda mana endi bu paydo bo'layotgan narsa. Biz endi mana shu nimada o'zbek modelini yaratyapmiz-da. O'zbekcha McDonald's ular boshqa nimalar bor. O'zbekcha qanaqadir model qilib shuni franshizaga tayinlash jarayonida men hozir shunga ko'proq e'tibor bermoqchiman. Shu shuni ustida ishlayapman desak to'g'riroq bo'ladi. Shunga kafolat berish. Mana marhamat, sen ol. Qil. Qo'ldan kelgancha maksimum harakat qilamiz uni yurishiga. Lekin mabodo endi baribir hech kim senga 100% ni bermaydi. 50-50 bo'lmay qoladigan bo'lsa pulini qaytarib beraman, u dokumentlarga qoladi, muammo yo'q, men o'zim. Keyin u yo'g'i mening muammom. Degan, endi unaqa qiladigan bo'lsangiz, siz 100% javobgarlik o'zingiz bo'yningizga olib qo'yasiz-da. A u 100% siz bo'yningizda emas. Mana bunga hozir men bitta model o'ylaganman, o'sha sherikchilik dedim. O'zi savollar ham ko'p bo'lgan sherikchilik bo'lish, o'sha sherikchilik ishlasa bo'ladimi, qanaqa degan. Endi nuqul paydo bo'lgan bizda maqol bor, sherikchilik otini it yemas deb, ovqatini. Nimaga shunaqa bo'lgan? Chunki nuqul sherikchilik bo'ladi-yu, orada konflikt paydo bo'ladi, keyin u sherikchilar kecha yaqin og'ayni bo'lganlar bir yuz ko'rmas bo'lib ketadi. Shunaqa holatlar ko'pdi. Nimaga bunaqa bo'ladi? Chunki boshidan kelishilmagan. Keyin kimdir pul bilan kirib keladi, deyiladi. A kimdir ish bilan kiradi-da. Ana pul bilan kirgan odam boshida znachimiz balanroq. Obroz balanroq, uni u angetada nuqul, mana nuqul, nuqul qilib yuradi. Aslida teskari, narginiki qimmatroq bo'lishi kerak. Keyin bu ishlaydi, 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 keyin buni darajasi qaysidir payt tenglashadi. Hali biznes uchun foyda keltirishni boshladi, qanaqadir mana shunaqa tenglashadi. Endi agar ishni qilinmasa bu yerda buniki oshishni boshlaydi. Buniki oshadi-oshadi-da. Keyin уже bunda anaqa bo'lish ichida haligi davrda paydo bo'lish boshlaydi. Deydi, boshida mana berib qo'ygan arzmagan pulimmi deydi. Hozir ishni ish qilmayapti-da, ham ishni men qo'yamanda, yarim pulni kelim olib ketadi deydi, ham tuyib o'tadi. Nima bu qayg'i o'sha pulim, hozir berib qo'yman o'sha pulini deydi. Mana buni znachimiz o'zgarib ketadi-da. Bunaqa premyerlar ham bor, ko'zim oldi ko'rganman. Qanaqa bo'lish kerak o'zi? Mana hozir biz shunaqa modelni qo'llayapmiz. Masalan, biz sizdan bitta restoran ochmoqchimiz. Sizning pulingiz bor, meni bilimim bor deylik-da. Yo'q, teskari, bilmayman. Shunda olamiz-da, masalan, mashtki 100 ming ketadi deylik. Shuni 50 mingni men sizdan qarzga olaman. Qarz afirmativ qilaman-da, men shunga javobgarman shu 50 mingiga. Afirmativ qildik, keyin uni qo'ydik bu yerga. Endi shu pulni siz chiqarib olmaguningizcha men pul olmayman bu yerda. Yoki kam miqdorda olaman. Lekin uni chiqarib olganingizdan keyin bo'ldi, men уже siz bilan bo'lishaveraman o'sha kelishgan anaqada. Lekin bu yerda mendan anaqa bo'lish, norozilik bo'lishi mumkin emas-da, chunki men sizdan qarzim oldim, qarzim berdim. Lekin men ishlaganim uchun men oylik olishim kerak bu yerda. Chunki men ishlayapman-da. Men alohida investorman. Men alohida bu yerda ishchiman. Lekin men ishlamasligim ham mumkin. Baribir ham o'sha 50% ni olishim kerak. Chunki men bu yerga pul tikyapman, u pulni men sizdan qarzimni uzdim уже. Ay, biznes o'xshamadi, o'xshamaydigan bo'lsa, bo'ldi, men sizga o'sha yarim pulni qaytarib berishim kerak. Men uyimni zalojit qilamanmi, mashinamimi, boshqasini bilmayman, lekin men sizga qaytarib berishim kerak shu narsa. Ana shunaqa holatda agar franshiza qiladigan bo'lsak, demak, siz risk bilan bo'lishyapsiz-da. Chunki uni tarafida ham javobgar bor, javobgarlik bor. U 50%ini masalan, o'shani hozir как paushalka qilib 100% pulini bu yerga tikdi. 50% sizga qarz. O'xshamasa o'sha 50% ni sizga qaytarib beradi qo'liga. Lekin qolgan 50%ga o'zi javobgar. Lekin buni ham franshiza deb. Buni ham franshiza. Franshiza deb sal modelini sherikchilik franshizasi-da o'zgartirish. Yaxshi, bu ham zo'r fikr bo'lar ekan. O'ylab ko'rishga. Yaxshi narsa bo'l. Biznes qachon avtomatizatsiyalashtirish kerak debdi. Unga o'zingiz javob bersangiz yaxshi. Agar u franshiza bo'lsa, boshidan avtomatizatsiyalashgan bo'ladi.
agar franchiza bo'lsa. Lekin agar biznes egasini o'zi poydevordan boshlab uni endi qurayotgan bo'lsa, ya'ni u yangi ijod mahsuli bo'lgan bo'lsa, hech qayerda yo'q bir mahsulot bo'lsa, hali hech kim qilmagan yoki qilgani sal boshqacha ko'rinishda taqdim qilayotgan bo'lsa, unda u oldin ma'lum bir nimaga kelib olish kerak, oldin qurib olish kerak. Qurib olgandan keyin agar qurmasdan turib avtomatizatsiyani boshlasa, hali qurilmagan narsani bardak avtomatizatsiya qiladi. Ha. Bardak boshlanadi, ya'ni ani ruslar aytadi-ku. Avtomatizirovat xaos deydi. Ne. Да, именно. Нельзя масштабировать хаос дейді. Да. Ушанге оқшап қалады, да? Яғни, тут халы топалайны көбейтірады. Яки тізімлаштырады топалайды. Шунчун алдын абдан құрып алып, кейін автоматизация қылса, менімше, шунда тоғры болады, ё. Фикрге қосылама? Bitta с одной оговоркой, да? Bitta narsa bilan. Yani avtomatizatsiya bilan sistematizatsiya azgina boshqa narsa-da. Ha, yo, ikkalasi. Ha. Da. Men fikrim avtomatizatsiyani boshidan qilish kerak. Nega? Chunki sistematizatsiya keyinchalik sistematizatsiya qilish uchun siz qo'lingizda qanaqa danniklar bo'lish kerak-da? Ha. Sifrlar bo'lish kerak. Ya'ni boshidan avtomatizatsiya qilib, lekin sistematizatsiyani qaysidir darajagacha borganingizdan keyin. Demak, uje nimandir qurib oldingiz, nimadir bor. Mana o'sha narsani keyin sistemaga tushirish kerak. Lekin uni sistemaga tushirish uchun qanaqadir ma'lumot bo'lish kerak qo'lingizda. То есть исторический данныйлар kerak. Uning uchun boshidan o'sha hisobni qo'yib, avtomatizatsiyasini. Lekin sistematizatsiya ana bu ana plataga borganda bo'ladi, mana masalan o'sdi, qanaqa joyga bordi, o'sha o'sib shakllandi. Bo'ldi. Ana o'sha joyda sistematizatsiya qilish kerak. Yo, ba'zi bir holatda avtomatizatsiya bevosita o'sha sistematizatsiyaga bog'liq bo'lib qoladi-da. Misol uchun mana hozirgi holatda ham Jovini olaylik. Mana Jovi birinchi kundan bor-da sizda? Yo'q. Ochganingizdan. Yo'q. Bir birinchi kundan emas. Uni ochganimizga, misol bisyor ochganimizga 10 yil bo'ldi. 10 yil oldin Jovi bormi-da? Endi chiqdi, ha. Ну, hali unaqa ommalashmagan edi, yo'q edi. O'shaning uchun hozirgi jarayonda ham agar oladigan bo'lsak, biz sistematizatsiya jarayonida avtomatizatsiyani ham sistemaga moslashga to'g'ri keladi. Ba'zi bu jarayonlari bor-da. O'shaning uchun men boyiga fikrim bildirganim shunday. Avtomatlashtirishni tizimlashtirishga bog'lash kerak. Ba'zida tizim boshqacha-yu. Mana sizning biznesingiz strukturasi boshqacha. Ma'noki вообще boshqacha. Buni avtomatni bunga moslash uchun avtomatizatsiyani ham nima deydi? Ruschasiga aytganda nastroyka qilish kerak. Qani, bu yerda bitta narsa bor-da. Sistematizatsiya qilganingizda siz kimdir tajribasini sotib olasiz-da. Hatto mana Adines bor, SAP bor. O'zi bunday olib qarasa, SAPda qilgan qissa bo'lgan narsani hammasini Adinesda qilsa bo'ladi. Hammasini. Qilmagan narsani o'zi yo'q. Lekin SAP tursa qancha bir 200-300 dollar turadi, cha borsa 1000 dollar bo'lar, demak, nastroykalari bilan birga. Adines. SAP 1000 dollar turadi. Nimaga shunaqa katta farq? Bu ham instrument, bu ham instrument. Bunda qissa bo'lgan narsani hammasini mana bunda qissa bo'ladi-da. Nega unaqa katta farq? Chunki SAP sotib olganingizda ana SAP Adines sotib olganingizda Adines programmasi chaqirasiz-da, u keladi sizdan so'raydi. Nima qilib beray deydi. Nima xohlab olasiz? Qanaqa bo'lish kerak mana bitta? Nima yasa beray deydi. SAP sotib olganingizda ular keladi-da, aytadi, "Men bu biznes protsessingizni deydi, hammasi noto'g'ri deydi." Mana biz dunyo bo'yicha mana shunaqa sizningiga o'xshagan minglab korxonalar avtomatizatsiya qilganmiz deydi. Sistematizatsiya qilgan. Mana bularning eng zo'r tajribasi. Mana naqa qilish kerak deb turib, bular o'zi sizga ya'ni yaratib beradi naqa. Zafar akam tez zo'r gaplar bor edi. Biz korzinka bo'lganimizda SAP orqali, SAP tufayli degan. Nega? SAP shunaqa narsaki, olib qo'yasan o'rtaga, bu yuragi, uni atrofida keyin haligi tana paydo bo'lishi boshlaydi.
onu alıp bortdan ichiga tiqib qo'ymaysan. Bu o'zi nima qiladi? Nimaga? Chunki eng zo'r tajribalarni olib, bu yerda nima qilish kerak? Agar sapni olib, mana boshqa setka bor, mayli kimligini aytmay, ular ham sap sotib olishdi. Qo'ydi, ishlamayapti. Nega? Chunki bular o'zini ichidagi sistemasini sapga avtomatizatsiya qildiryapti. Men bu narsani deydizam, menga tushirib bergan. Nima bo'ldi? Bu zafarga tayyorni olganda, uni atrofida korzinka qurish boshlaganlar. Endi sap million dollar. Bu boshlayotgan odamni cho'ntagiga ko'tarmaydi bu narsa. To'g'ri? Ya biz misol hozir mavzu o'zi boshlash haqida bo'lsa-da, bu shunchun boyagi endi poydevor quriyotganingi narga anaqa yana franchizaga kelyapmiz-da. Ana yana aylan franchizaga kelyapmiz. So, birovni sistemasini sotib olgan arzonroqga tushadi, o'z sistemasini o'ylab topgandan ko'ra. Ana chunki kimdir sizdan oldin bu yo'lni bosib o'tgan, hamma qilsa bo'ladigan xatolar hammasini qilib bo'lgan, boshini urib bo'lgan hamma yoqqa sizga olib kelib o'sha tajribani beryapti. Uni keyin o'zingiz yaxshilasangiz bo'ladi. Hali buni oxirgi qadamiga o'zingiz qadamingizni qo'yib ketsangiz bo'ladi. Lekin hali bu yo'lni boshidan boshib o'tish sizga juda qimmatga tushadi-da. Men aytgan bo'lardim. Mana 20 yil. Biz biznes boshlaganimiz 22 yil bo'pti. Mashi yo'l yutiladi. Ya'ni bugun keldik bilganimizni. Boricha gapiradigan bo'lsak, то есть боя ано boshqaruv ilmini nariga qo'yib qo'yib turib, faqat bu yog'ini emasdi. Boricha beriladigan bo'lsa, aytganingizdek 20 yil yutiladi ular tomonidan. Ustozdan so'radi, nima qiling? Qanaqa qiling? Boshlang'ich anaqani oldi-da? Qaysi yo'l unga yaqin? Nima? Qaysi soha yaqinroq? Sohani aniqlab olib turib, yo'nalishni topib olib, bul boshlash kerak. Qancha qo'lida ozgina breksim puli bor, qancha bor, o'shanga yarashasi bilan. Farqi yo'q. Istalgan summa. Ikkalasini parallel boshlaganida savollar chiqadi bunda. Chunki ish qilyapti-yu. Savollar chiqadi, savolga javobni beradigan ustoz bor unda. Bo'ldi, u to'g'rilab turadi. Mana buni bundoq qil, bu yog'ini bundoq qil. Mana buni mana qilsa, keyin mana bunaqa keladi yo'l. Keyin bu yoqdan bu yoqqa o'nga burilasan-da, keyin chapga shu bilan to'g'ri solasan bo'ldi. Mana shunaqa bo'lishi mumkin deyman, eng qisqa yo'l. Yoki yana bitta menda fikr bor. Mana hozir ko'plab xorijiy nimalar kompaniyalar kelyapti O'zbekistonga. Qiziqish bor. Lekin bizni tadbirkorlarni u salohiyat yo'q, ular bilan uchrashib qo'shma korxonalar bir narsalar qilish yo'q bizda. Keladi ular. O'zlarimda qaraydi, hech kim yo'q, yana qaytib ketadi. Mana shu yerda mana shu ilmli yoshlarni, yoki chanqoq, ularda shijoat bor, g'ayrat bor. Ishchi bo'lib kirsin. Ularni kompaniyasiga xalqaro tajriba oladi. Qancha pul berishdan ham farqi yo'q. Farqi yo'q. Lekin ular yaxshi pul beradi. Yaxshi beradi. O'rganadi. Ishni o'rganib olib, keyin sekin u kompaniya baribir bir umr qolmaydi ularni. Qachondir ketadi. Shunga egalik qilib qoladi. Yoki qanaqadir ulushdor bo'lib qoladi. 10% ni olsin. 20% ni olsin. Agar o'sha kompaniya endi bu yerda bo'lmasa, u yoqqa borib ishlab kelish kerak. Rossiyada borib ishlab kelish kerak, tam qatorli Yevropada borib ishlab kelish kerak. Mana hozir bizda restoran sohasi mana rivojlanyapti-da. Rivojlanyapti-yu, lekin menimcha baribir yetarli darajada emas. Nega? Chunki bizani bu yerdan borgan nima kim bo'lib ishlayapti? Ofitsiant bo'lib ishlayapti, povar bo'lib ishlayapti. To'g'ri, yaxshi zo'r povarlar kelyapti. Bor, yaxshi povarlar. Lekin restoran yarata oladiganlar kam. Chunki sanoqligi u yerda boshqaruvchi bo'lishi mumkin. Yoki shu darajagacha bora oladiki, shu restoran ichidagi biznes protsesslar qanaqa, shu yaratishot jarayonda qanaqa bo'lishi kerak, shu narsani ko'raladiganida. Lekin hali o'zini darajasida ko'rishi mumkin. Uni tepasini ko'rmaydi. Uni ichida nima borligini bilmaydi. A uning uchun hamma yoqqa tiqib chiqish kerak, burnini. Yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa ko'rish kerak, mana buni ko'rish kerak.
Keyin haligi to'g'ri ustoz tanlashga ham katta naqada. Zo'r mavzu. To'g'ri ustoz kerak unga. Mana qisqa yo'lni shu deb o'ylayman, hozir aytgandek. Endi mana siz ham shu yo'lga kelguningizcha boshida nima bo'lgan? Mana shu narsa qiziq bo'lsa kerak. Men noto'g'ri yo'ldan yurganman. Men hamma tajribani o'zim pulimga orttirganman. O'shanchu 22 tarixdan yopib kelmandi. Chunki hammasi men o'zim pulimga tushgan tajriba. Lekin men borib turib, ustoz bo'lmaganmi shu? Ustoz bo'lmagan. Bo'lmagan. Ha, bu yerda bizning davrimizda umuman yopiq mavzu bo'lardi bu. Hech kim umuman hozir endi hamma chiqib gapiradi. O'zimni olib qarasa chasni restoranlar sanoqli edi-da. Bitta nima bor? Ariston bor edi mendan oldin ochilgan. Bitta anaqa bor edi, karavan bor edi. Kim bor edi yana? Aristokrat degan restoran bor edi bo'lmasa, sanoqli restoran bor edi-da. Yo, mana siz hozir sirasu restoran haqida gapiryapsiz-da. Restorandan oldin ham hali yosh bolasiz. Umuman biznesga kirish jarayoni bo'ladi-yu, men misol uchun men 13 ming bilan kirganman biznesga. 13 ming so'm pul bilan. O'shanda bir 10 litr benzinni puli. 10 litr benzinni puli edi, dadam 10 litr benzinga pul berganlar. Ya, 10 litr 20 ming bo'lgan ekanmi, shunaqa bo'lgan ekan, chamamda. İto 7 ming yana qaytarib olib qo'yganlar, 13 ming pul qolgan menda. Shunaqa mashin jarayon, ya'ni boshlanish nuqtasi qiziqdi. Nima bo'lgan sizga? Endi biz boshqa davrda yashaganmiz-da siz bilan. Ha, u davr boshqa edi. U yerda hali birinchidan konkurentsiya yo'q edi bu yoqda. Keyin hali rinok yo'q edi sformirovaniy. Birinchi shu birinchilardan yoki birinchi budka, ana latok Toshkentda biz qo'yganmiz. Amir Temur metrosida shunda tushganingizda latokimiz bo'lardi. Hali shvachka, pachka, sigaret, mashina, mayda shokolad, mashina sotiladigan-da. 100 dollar puldan boshlaganmiz. Ha, mana mana. O'sha 100 dollar ikkita odamga qo'yni bilan ikkalamiz tashlashganmiz 100 dollar chiqqan 50 yillik. O'zi ham ishlar shunaqa boshlanadi. Sanjar aka, qarang, eng katta kompaniya bu Microsoft bosh bo'lsa, hammasi kichkina garajdan, nimadir nimadirdan-da. Faqat kimdir uni aytadi. Kimdir aytmaydi tabiiyki. O'zi odatda shunaqa boshlanadi. Eng hozir bu nimaga kerak? Men bu yoshlar hozir ko'pchiligi balkim o'ziga nima deydi, ep ko'rmasdi. Evet, to'xta nima desan 50 dollar haq. Nima desan deydi. Men sraz restoran ochishim kerak. Men hozir sraz yo buni yo bu. Yo, unaqa bo'lmaydi demoqchiman. Unaqa bo'lishi mumkin, otasidan qolsa. Qanaqadir meros bo'lib yoki qanaqadir bo'lishi mumkin, lekin shu narsa ertaga bankrot bo'lishi ehtimoli juda kattada. O, chunki uni boshini yo'lini bosib o'tmagan, bilmaydi. Uni yo'lda nima borligini bilmaydi. O'zi qurmagancha u anaqa o'sha har bitta g'ishi otasi qo'ygan-u, u borib oladi uni. Keyin uxlaydi. U eng kerakli g'ish bor-da, o'tdi qattada turibdi, bilmaydi. O'zi qurmagandi uni. Qattan bilsin. Bitta-bitta g'ishlarni oladi, keyin no bitta zilzilada hammasi uxlaydi. Shu bilan hammasi tugaydi. Nima demoqchiman? Mana shu boshlang'ich nuqtasi doim muhim. Va hammaniki aksar nimalarniki deydi, hammaniki demaylikmi? Aksar nimalar o'zlari uni qurgani uchun o'sha 50 dollardan yoki arzimagan qanaqadir puldan boshlagani uchun shunaqa bo'ladi odatda. O, yana bitta narsa shu gapingizga. Borib birovni qo'lida ishlashi mumkin. Qanaqadir tajriba olishi mumkin, lekin shu paytchi baribir ham o'zini javobgarligi bo'lish kerak-da. Bu o'zini biznesini boshlaganda, masalan, siz o'sha 13 ming so'mdan boshlaganingizda, bu 13 ming sizning pulingiz bo'lganda, siz boringiz o'sha yerga tikib, shuna sizning javobgarlik borda, riskga boryapsiz shu narsaga. И shuning uchun siz bu anaqaga ham boshqacha qaraysiz. Ha, juda qadrlisiz. Unga boshqacha qaraysiz-da, boshqacha yondashasiz. Agar shu boshqa birovning puliga bo'lganda edi, kimdir sizga kelib ishchi qilib olib o'sha yerga qo'yganda, siz unga boshqacha qaragan bo'lishingiz mumkin edi-da. To'g'ri. Chunki o'zini yonidan ham ayrim risk qilish kerak, qo'yish kerak, qo'rqish kerak emas bu narsaga kirishga. Xo'p, 50 dollardan boshlangan. Ha. Buni endi shunaqa payt ekanki, hali bozor pustoy-da, hali hech narsa yo'q. To'ldirish kulgurardik, 1 soatda qolmasdi hech narsa. Bir gibernatsiyanka, всё, pullar tekislab ketishardi. Kuniga bir 3-4 marta bozorga borib kelardik. Borib, olib kelib to'ldiramiz, yana moment qolmaydi. Keyin endi hech qanaqa hujjat yo'q, hech narsa yo'q.
bəli. Məşinə. Onu alıb gəlib qop qoyamız, get, qayıtıb kəsək yox deyirlər. Qana. Ha, nalog alıb gedib qaldı. Ha, bor, mən gəpləşmə nəsə qırstrafını tələ başa qop ki qoy. Yəni enik, yəki qana uçuş qop getdi. Ha, yəni. Məşinə. 2 hafta gəmi çidəgəmiz idi. 2 hafta gəmi mən kigən boldu. Bari. O nerv qalmagan. Hamaga borib, bunga yalım, bunga nə qıl, hamadan başımız urulurub ki. Lakin zor təcrübə bolğan. Kim dükkan açganman? Uyumu aldıda. Şərigimlə dükkan açganmız. Kiçikini dükkan idi mən bunda. Ha. Şunga ikitə kəlladigan sklad bor idi. İçkərədə. 2 kunda tom bo'ladi, shuqa tom bo'shab ketadi. Mahallamiz birinchi Kamerskiy biz ochganmiz. Kamerskiy do'kon. Endi shunchalik bozor ochki, olib kelib qo'yasiz, chiqib ketaveradi-da. Qo'ydingiz, ketdi. Hozir boshqa muammo, konkurensiya. Hozir ochish oson. Lekin raqobatchilik juda katta. O'sha paytdan keyin magazin mahallamiz o'zi 20 ta magazin ochilib ketdi-da. Siz aytganingiz mana esim kelib ketdi. O'sha 13 ming pul bilan paket sotganman, demi? Ha. Oddiy ham paketlar bo'ladi-ku. O'shanda 2000-yillar ekan. 2000-yil maktab bitirib, 11-chi sinfni bitirganmiz. Keyin paket sotganman. Shu 5 simli mashi nima bilan boshlab? U payt anaqa Agen degan paketlar bo'ladi. Agen. As Agen degan paketlar bo'lardi. Shivaki deb anaqalar bor. O'sha paketlarni sotishdan boshlaganmiz. Chet elda qatta turchaymi? Gapingiz bo'ldi. Bitta odam Agen bilan o'tkazayotgan bo'lsa, to'shni O'zbekistonlikdan. O'zbekman. O'zizorda 81-chi do'konda Lena degan kart sotardi. Shu nima? O'rizor keyin men bir padomlar halloy inch ustozim Muzaffar aka Yusuf bo'lganlar shu pullarni sanashdan o'rgatgan birinchi pulni qanaqa qilib to'g'ri sanash chiroyli sanash hozir mana kassirlarni ko'rsangiz bu ko'p pulni men hayron qolamanda oddiy pulni sanashni bilmasdan qanaqa kassir bo'lib ishlash mumkin shundan boshlash kerak deyman-da, oddiy narsalardan boshlanadi hamma narsa. O'sha paketdan keyin dadam jubileylari bo'lardi. 11 sariq. Ko'zim yetgandi. Hali yosh bolamiz edi, maktab bitirganmiz. Dadi, mana shu mashinani soting. Pulini bering menga. Bir yildan keyin ikki barobar qaytaraman degan. Eng anaqa qizig'i zo'r nimasi dadam o'sha yerda rozi bo'lganlar-da. Ishonganlar. Qoyil, lekin bu yerda shu adizlarga katta hurmat-da. Juda ham katta ish qilganlar. O'zi sotib, sizga ishonib, shunchalik o'xshamasligi mumkin edi, to'g'rimi? Mumkin edi. O'shanda ham tavakkal qilganmiz. O'sha Jiguli'ni sotganlar. Hozir aytaman qancha pulga sotdilar-da. 1 million 500 minglarga ham sotganlar Jiguli. 11 edi. Keyin do'kon qurgan. Do'kon qurganmiz. Semeni biznes bo'lgan. Ukam anaqada o'qirdi. Toshkentda musiqa maktabida o'qirdi. Shu qiynalgan davrlar edi. Yechmovchilik, boshqa vohakozo buni Toshkentda o'qitish kerak, vohakozo shunaqa nimalar. Xullas o'sha do'konni bittani ikkita qilib, ikkitani boshqa qilib, shunaqa qilib boshlangan. Ya'ni nima demoqchimiz? Buni bugun buni aytishdan uyalmaslik kerak. Deb o'ylayman, nega? Srazanu katta narsani xohlash kerak emas. Boridan, bor imkoniyat. Bugun qancha puling bor? Cho'ntagingda 100 dollarmi? 500 dollarmi? Oldi bir narsa qil, yo'qotsang shu 500 dollarni yo'qotasan. Yo'qotish qo'rqish kerak emas. Qo'rqish kerak emas. Nima bo'ladi? Qancha bilan tavakkal qila olasan? 500 dollar bilan tavakkal qila olading. 500 dollar bilan tavakkal qilsin-da, agar o'xshab ketsa u 5 million dollar bo'ladi vaqti kelib. Bo'ldi, vaqtida 500 dollarga tavakkal qilmaganlaring uchun bir murosa qilishlaring mumkin. Shuni aytmoqchi edim. To'g'ri. Chunki shu boshqa formulani
Men bilmiyman. Endi hozir boshqacha balki nimalar bordir. Siz aytgandek, otasidan qolgan yoki katta bir nimaga ega bo'lganlar, ularning yo'li boshqacharoq. Men u yo'lni bilmiyman, to'g'risi. Men o'zim yurgan yo'lni bilaman. Ularga hozir kimdir million dollar bera olar. Bormamish qilgin deb. Lekin u o'sha otalarga bittaga bu ishim xato. Ya'ni u bola uni qadriga bormaydi hech qachon. Katta ehtimol bilan million dollarga otasini tushiradi. Men shunaqa fikrlayman. To'g'ri, dars ham bo'lmaydi o'sha narsa. Hech qanaqa dars ham bo'lmaydi. Va biz otamizni zo'r anaqa qilganlari ataylabdan shunaqa majburlab qanaqa majburlash? Hayotga to'g'ri tarbiyalash desek to'g'ri bo'ladi. To'g'ri tarbiyalagan ekanlar, to'g'ri nima deydi, strategiya qo'llagan ekanlar. Va ishonganlarliklari bugun mana shu natijaga keltirib turibdi-da. Agar ishonmaganlarida o'shanda, yo mashinani sotmaganlarida balkim bunaqa bo'lmasdi, kim biladi. To'g'ri, menda ham ko'p bunaqa bo'lgan va har safar ota-onam menga shu poddershka berib kelishganda, qo'llab-quvvatlab kelishgan. Ming xil biznes qilib ko'rganman, hamma yoqqa boshim urib ko'rganman. Uni aksariyati o'xshamagan. Lekin shunaqa bo'lmasa ham keyingi safar kelib, mana narsani qilaman desam, yo'q qilmagin deshmaganda, mayli harakat qilib ko'r, mayli buni qilib ko'r. Har doim qo'llab kelishgan. Shu yerda ozgina farqimiz bor ekan. Sanjar aka, siz nima deysiz eshitib? Bilmayman endi. Allohning anaqasi, men unaqa bo'lmagan. Alhamdulillah. Qachon nimadir bir narsa qilsak o'xshavergan. Oldingi anaqa bo'lavergandi. Hech bir to'g'ri endi biznesda bo'ladi, tabiiy, ani qanchadir mayda summalarga nimalar bo'lganu, lekin unaqa katta provol deydi-ku. Katta nimalarga tushmaganmiz. Pullarga i doim mana yana bitta muhim jihat. Bu yo'lni boshlaganlaringda faqat sizga eng yaqin odamlaring birinchi bo'lib yordam keladigan shular bo'ladi. To'g'ri, ota-ona, jigarlar, yaqinlardan kutinglar. Ani investor ham so'raganlar bor-ku. Tegishli joyi bor bu yerda ham. Sizni bilmagan odam sizga hech qachon pul tikmaydi. Startup o'z nimadan boshlanadi, aytadi-ku, boshida 3F, 2F, friends and fools. Friends, family and fools. 3F. Kim sizga boshida pul tikadi? Yo, yaqin og'ayningiz, sizga ishongan yoki ota-onangiz, yo, ful, yo, jinnilarda. Haqiqatan ko'yin topasiz, taxmon. O'sha faqat qilib naqilish mumkin-da, bo'lmasam aqlli odam sizga pul tikmaydi. Siz qalishlasangiz, yo, tajribangiz yo. Lekin birinchi daraja haqiqatan shu yaqinlardan olasiz-da. Ha, birinchi yordam faqat yaqinlardan kutinglar. Ani uzoqdan kimlar oz yoshli shuni o'sha fulni qidiradi-da. Fulni qidiradi. Qani ful? To'g'ri bo'lishi mumkin unaqa ful ham, lekin u ful ham juda ful emas-da. Sizni tajribangizga qaraydi. Eng kamida. Ha. Tajriba bo'lmasa, u injini ham o'ylanib ko'radi-da, to'xta deydi u hozir. Endi u ham o'sha pulni topibdi-yu, demak u ham g'ir jin emasdi. Qattandir bor-ku o'sha pul. Hali endi startup to'g'risida hozir bazgina aytgina qildik. Agar shunga chuqurroq to'xtaladigan bo'lsak, ko'p shu startup startaper ham hozir moda bo'lgan. Startaper qilaman, bo'laman, haligi Silikon dolinaga boraman, qilaman deganlar ham ko'p. Men o'zimizdan biznes ham startup bilaman-da. Men IT biznesimizdan. Shuni boshlaganimizda birinchi o'zimiz uchun boshladik. Biz o'zimizdan restoran avtomatizatsiya qilamiz, Keyin qarasam, bu hech ham oqlamaydi-da. Juda katta sarmoya. Hozir ham ko'raman, odamlarning kelada mashhur bizneslarimni o'zim uchun programma yaratdiman. Oy. U programma seni hamma biznesingdan qimmat turadigan programma bo'ladi. Oqlamaydi o'zini hech qachon. Bo'lmaydi. Men nima ma'mula keldi menga. Mana 30 ming, 50 mingga qilib berar ekan. Qilib bermaydi. Bo'lmaydi u narsa. Hatto programmist olaman, programmist qilib beradi. Programmist deyman, bu haligi
Ano üstte boru kış koşu bile diye, yok işte katur, meyler. Bu ben fragan değil şuna kadı. A otke arkitektör kiri branch. Şunu yaratadı diye, branch arkitektör yarıştı oldum, branch hadi onge tor talap koşu kiri. O zaman ne kiri mi yapıyor? Kiri mi o zaman? O zaman kiri mi? Yakında yem. Onunla ne yaplaşıyorduk? Lütfen bana programa kalamız. Programa. Kanak programı, iskustvini intellekt bilan programma qilamiz. U iskustvini intellekt bilasiz qanaq sloznyy narsa. Ay mana bolalar bor ekan, kelib qilib berar ekan. Ana IT parkdan bolalar bor ekan, ularni olib qo'y. Bu uchun arxitektor kerak. Buni hammasini qiladigan arxitektor qilishdan oldin, u arxitektor undan oldin qilib ko'rgan bo'lish kerak bu narsani. Biz hali bitta ham bino qurmagan arxitektor bo'lsa-da, kelib bo'ldi sizga 100 etajli bino qurib beraman desa, proyektini qilib beraman. Qani undan oldin qilganing bormi? Tajriba bor. Ha. Uni oldi qilmagan bo'lsa, nimaga qilmagan? Chunki bitta ham proyekt yo'q-da, unaqa bizda. Unaqa proyekt qilgan odam nech pul turadi, hali neizvestno, hali bu yerda bormi yo'qmi? Mana, keyin unaqa kichkina pulga bo'lmaydi. Mana biz 10 yildan beri qo'yamiz. 10 yildan beri kam 5 million pulim ketdi. Hali oxiri ko'rinmayapti buni. Bo'lmaydi kichkina pulga. Sen ye mana buni qilaver ekan. Ular o'sha boyaga uni bilmaganidan qiladi-da. Ya'ni uni qilgandan ko'ra tayyorini olib ishlatib, fokusi bo'ladigan joy seni maqsading nima? Ha. Asl maqsad mohiyatini tushunib olish kerak. O'zi nima qilmoqchi? Tayyorini olish har doim arzonga tushadi. Ha. Har doim arzon. O'zi mana qilgandan ko'ra tayyorini olish. Menga franshizaga ham bog'liq, hammasiga bog'liq. Tayyorini olish arzon. Mani maqsadim dengiz nargi tomoning nargi qirg'oqqa o'tish bo'lsa men o'zim kema yashashim nima kerak? Kema, u kema-ku. To'g'ri. Ha. Men ano kemachiga breksin pulini berib, cho'chaqasin berib. Yetib olaman-da. To'g'ri. Yo, men o'zim kema xohlayman. Titanik qurishim kerak ekan. Kemani xohlayman, Titanikni quraman, keyin o'zimni kemamda borishim kerak o'tki. Bu ham boyagan unga borib taqaladi o'zi, ano egoga. Ha, men o'zimni kemamda borsam boshqa chora boraman, u yerda meni yaxshiroq kutib oladi. Ga o'xshagan narsa deb ko'raman. Boshqa narsa emas. Nima kerak? Sen maqsading umuman boshqa. Break tangani berdi, yetib ol bo'l. Ha. Bu naqada ham startup qilishda ham birinchi bilish kerak o'zi kim uchun qo'yasizlar? O'sha bozor bormi, yo'qmi bu yerda? Ha. Biz shuni qilish boshlaganimizda tushundikki, o'zbek bozori uchun qilib bo'lmaydi. Bitta, ya'ni to есть bitta davlat uchun qanaqadir dastur yaratishi foydasi yo'q, oqlamaydi o'zini hech qachon. Ha. Qilgandan keyin dunyo uchun qilish kerak. A dunyo uchun qilgandan keyin zo'r qilib qilish kerakki. O'tta raqobat bor. O'tta raqobat ko'pda siz ano birinchi uchtaning ichiga kirishingiz kerak-da. Birinchi uchtaning ichiga kirmasangiz, siz Google'da ikkinchi strangingizga tushib ketasiz. İkinci varo. İkinci varoga tushdingizmi? Bo'ldi, o'limda. Siz hech qachon hech kim topa olmaydi. Yo'q, o'zi bo'lsa bitta ikkita birinchi, ikkinchi, uchinchi igrok bor-da. Birinchisi yarim bozorni egallaydi, ikkinchisi bir 20% bozorni egallaydi. Uchinchisi yana bir 5% egallaydi, qolganini butun hammasi. 4-chi, 5-chini hech kim tanimaydi. Hech kim tanimaydi, bilmaydi vobще buni. O'lim. Aniq o'lim. Kollektivniy mogila deydi uni. Yana bitta narsa aytdingiz, mana o'ziniki bo'lish kerak degan zo'r mavzu aytdingiz. Menga ham aytishadi, mana savol berishadi, restoran qilganda arendaga olib bo'ladimi yoki sotib olish kerakmi? O'zingizniki bo'lish kerakmi? Bu ikkita har xil biznes. Har xil biznes o'zingizniki bo'lishi mumkin, lekin hattoki o'zingizniki bo'lgan taqdirda ham o'zingizga o'z arenda to'lashingiz kerak. Chunki bu boshqa biznes. Bu nedvijimost biznes. Mana bu restoran biznes. Nimaga o'zingizniki bo'lish kerak? Ertaga ham chiqarib yuborishim mumkin bor. Yaxshi dogovor arenda qilib qo'ying. Chiqarmaydigan qilib. 5 yillik qilib qo'ying, 10 yillik qilib qo'ying, yaxshi yuritsizlar oling bor. Bu umuman boshqa biznes. Buni bitta biznes ikkinchi biznesga aralashtirish kerak emas. Mana shu savol qayerdan kelib chiqdi desak, biz ham shu xatoni qilganmiz-da. Haligacha ham qilamiz. Ya eng qiziq joyi bilib turib qilamiz. To'g'ri, endi qarashlarni o'zgartiryapmiz, lekin o'zi bunga sabab bor. Ha? Nega o'ziniki bo'lish kerak? Qanaqa o'ylaymiz? O'zimki bo'lmasa, birinchi boya siz aytgan, ani qachondir chiqarib yuboradi. Va xuddi shu ishni shu yerda qilaveradi. Bo'ldi, men yana joy qidiraman.
qancha pul uchaman bu yoqda, yana joy qidiraman, yana boshqatdan yuraveraman, mana shunaqa yuraveraman. Hech qachon bitta qo'nim topib, endi men ko'tarib beraman uni joyini. Shundan keyin bo'ldi o'ldim degan. So, yana ketdim, yana yuraveraman degan. Qarish shakllangan. Va u mulkni egasi ham xuddi shu qarash bilan qiladi. Uni ham niyati shu. O'zini qo'ldan ishlas kelmaydi. Kimdir ijarachi qo'yib ko'raman deydi. Bu niyatni boshidan buzuqligidan. Hozir deydi, kimdir ijarachi qo'yaman, u nima qilar ekan, yurib zo'r bo'lib ketsa, baribir qachondir tugaydi uni muddati. Keyin chiqarib yuboraman-da, o'zim shu ishni qilaman deydi. Shu shunaqa biznesga egalik qilishi niyati bor-da. Biz umuman qarashli boshqacha. Shu masala nimaga olib keladi? Biznes egasi oldin mulkni o'ziniki qilib olish kerak. Noto'g'ri bu qarash, lekin bu ancha xavfsiz. Juda katta investitsiya, bunga qancha resurs, qancha vaqt, misol uchun u mulkni o'ziniki qilib olguncha 2 yil ketar, kimgadir 5 yil ketar, u hajmidan bog'liq. 1000 kvadrat qachon qilib bo'ladi? $500,000 turadi yoki $2,000,000 turadi, $5,000,000lik obyektli bo'lishi mumkin. $5,000,000 qachon o'ziniki qilib bo'ladi? Umri yetadimi? O'sha paytda juda nechta restoran qilasiz u paytda, nechta biznes qilasiz? Shuni endi agar narigi odam boyaga qarashi bo'lmasa, to есть bu mening biznesim manmi? Men shundan anaq qilaman. Mana senga 5 yilga 10 yilga. Marhamat. Hech qanaqa nima yo'q. Bo'ldi, mana shartnomasi. Bo'l, ko'ngling xotirjam qilganda ishlar. Shunaqa yondashuv bo'lsa, shunda o'zgarishi mumkin. Shunda men ishni biladigan odam bormi? Ya'ni men bitta narsa shu yerda nima berib ketmoqchiman. Ijaraga berayotgan odamdan ijaraga olgan odam doim ko'proq pul topadi. Va bunga haqli. To'g'ri, to'g'ri. Ish qilayotgan u-da. Chunki u boyagi risk qotdi u, ana ish qanaqa risk qotgani yo'q. U imushtasi hech qachon qolmaydi, biladi, u nedvijimость. Uni mulki, u turadi, qimillamaydi. To'g'ri, endi hoz bizda qimillashlar ham ko'p o'zi. U alohida mavzu dedi. Mulk daxlsizligi mavzusi. Endi u qimillashlar, uning ichida kimdir arrendator bormi yo'qmi, unga qat'iy nazar bor-da. Baribir bor u. Babi hamma qimillaydi agar qimillasa. Shu nuqtai nazardan narigi ishni biladigan odam doim ko'proq topishga haqli va u taxminan 5-6 barobar ko'p topadi deb o'ylayman. Nima deysiz shu fikrga? Endi hozirgi kunda arenda son unaqa juda oshib ketyapti-da. Qanaqa narx juda qimmat bo'lib ketdi. Toshkentda. Toshkentda. Ha, o'shaning uchun unaqa 5-6 barobarga chiqmayapti. Dunyoni oladigan bo'lsangiz, dunyo miqdorida undan ham baland. Unaqa 5-6 barobar chiqmaydi. Bo'lsa 1-2 barobar chiqishi mumkin. Chunki joylarni soni chegaralangan. Uni xohlovchilar ko'p. Shuning uchun oshib ketyapti endi. Lekin shu narsa qatidir ko'taradi, qatidir ko'tarmaydi. Arziydi, arzimaydi. Endi haqiqatan siz joyni olsangiz-da, siz risk qilib, o'tgan shuncha vlajeniyani qilib, siz topayotgan pulingiz anu ijaraga bergan odamni topayotgan pulidan kam bo'lsa-da, nima qizig'i bor unaqa biznes? U вообще qizig'i yo'q-da. Noto'g'ri ham. Noto'g'ri. Noto'g'ri ham. I shuni agar shunaqiga kelsangiz, ko'p bizneslar tiyiladi bu narsadan. Keyin boyaga nimaga o'tib qoladi yana? O'zim qilishim kerak va bu yana rivojlanishni juda sekinlatadi. Shunaqa. Endi buni biz dunyoviy tajribani olishimiz kerak-da. Faqat bizda emas-ku, bu muammo butun dunyoda bor bu muammo. To'g'rimi? Chetelda hech kim, masalan, Yevropada hech kim buni sotib olishim kerak ekan, buni o'zim nima qilishim kerak ekan degan xayol bormaydi. Bormaydi, ha. Chunki boshqa biznesda. Agar bu ta ijaraga olyaptimi, yaxshi yuringiz to'lanadi. Yaxshi yuringiz zo'r do'g'arendi qilib beradi. Zo'r do'g'arendi nima bo'ladi? Shu joydan agar deydi, sen shu joy egasi undan muddatdan oldin srok bunaqani buzib, meni chiqarib yuboradigan bo'lsang deydi. Shu yerga restoran qilishga haqqing yo'q. Mumkin emas, o'zing qila olmaysan shuni. Mumkin emas. Mana shartnomaga chekini qo'yib ketiladi shu narsa. Boshqa xohlagan sen qilgan, lekin restoran qilishga haqqing yo'q. Shu narsa ko'nsa, shartnoma qilamiz. Ko'nmasa yo'q. Menga aytdi, 5 mingga bermay, 5 yilga bermayapti. Bermasa bermas, yo'q demak. Yo'q, yo'q. Bor, 5 berganini top.
Ben kaçan da çünede işte yok. Bu nasıl kereye, ozeye kereye. Kigen yine bir tarafı var. Hele git olsuzu çıkar var, bozum kılaman dedi. Ozunu kılışke ne bilimi var onu. Doğru mu? Ne vakti var onunla şugullanışke. Bu hani dilitant öne kası de fikri de ozum kovaraman dedi yani. Yani o son dersemez de. Onu kılış için bitti zor tecrübeli adam yapıp koyuş kereye. Onu yapıp koygenden ki barbara münge oşan dolayısını veriş kereye de. Bu ne bu? Daram teyim bo'ladi, de. Nima foydasi bor? Ha. Mantiqqa yo'q. Ha, mantiqqa yo'q narsa, de. A, senga ishlab turibdi, men bitta olib kelib turibdi, oshdan so'rayapti. Endi ego bo'lishi mumkin faqat. Ego, ha, mani restoranim degan egosi bo'lishi. Shu. Restoranim bor, mana shu meniki degan narsa. Uchun ham ko'pchilik qiladi, lekin. Shunaqa, shunaqa. Ego shunaqa narsaki, ya'ni logika to'g'ri kelmaydigan narsalarni qiladi-da odamlar. Bo'lmasa mantiq yo'q. Mantiq bo'yicha o'ylab ko'rsangiz, bu foydasi yo'q hech qanaqa. Mana buni nima qilib qilish kerak? Yo'q, ego siz mashq beradigan narsa. Dunyo bo'yicha dunyo haqida gapirdingiz mana. Yaqinda Dubayga borganimda ko'rdim, boyaga aytdim, marja zo'r. Ya'ni aynan bizning sohada, aynan Dubayda marja juda ham zo'r ekan. Bitta odam shunda nima qilishi $30. Abet $30. Asi biz to'yimiz biz bilan bir xil. Qaysi zudar narsalar arzonroq? Savol. Nega o'tdi tochka qilmaysiz? Men ko'proq hozir IT yo'nalish bo'yicha rivojlanmoqchiman. Shu mana shu o'zimizning sistemamizni dunyoga tarqatmoqchiman. Ega, chunki men buni haligi haqqoniy naqa deb bilaman-da, management sistemasi deb bilaman. Shuni hammayoqqa tarqatishimiz kerak. Shuni o'zimizga missiya qilib qo'yganmiz. Ya'ni u yerda nima? Haqiqatan ishlagan odam ishlamagandan ko'ra ko'proq pul topish kerak. Bu asosiy narsa shu. Ishlagan ish kerak haqiqatan. Mana bu ikkalasi bir xil bo'lish kerak emas. O'sha foydani foydaga bular sherik bo'lish kerak. Hamma ishchilar. Mana shu narsani tarqatmoqchimiz. O'shaning uchun hozir agar fokus ketib qoladi. Ha, nima qilishim mumkin hozir? Juda talab, takliflar juda ko'p. Dubaydan ham bor, yo'dan ham, yo'dan ham, Rossiyadan ham. Ki mana buni qilaylik, ana buni qilaylik, masalan, manasi qilaylik deydi, zo'r, yaxshi yuradi. Haqiqatan yursa kerak. Даже ботки келиб ҳам турклар ичиватди. Турцияда мунақа ресторан йўқ. Мана шуни Турцияда қилмайсан бундан кўра, деди. Мана битта ўйинга тушибсизлар, бошқа қосизлар, ана одамлар келади, туристлар келади, қана азур мана. Кин шу нарсани Дубайда қилинглар, ёда қилинглар. Қиса бўлади, қийин эмас. Мана фокусим кетади. Энди у ҳар ким ўзини қараши, то'g'ri. Ну, бу ёрда машинчи ишларни қилгандан кўра. Ҳаммасини шундай обнулит қилиб, нолга тенглаб туриб, фикран. Shunda o'sha yerda bu yerda 10 ta, 20 ta yoki qanaqadir IT-lar qilganini ko'rib, bitta o'shni zo'r restoran qilib qo'yish o'zi yetar. Nima kerak bor u shuncha bosh og'rini deb qolaman. Birinchidan IT-ning perspektivasi juda katta. Chunki bu orqali siz istagan joyga qo'lingizni yetkazasiz-da. Ikkinchidan bu bizning missiyaga to'g'ri kelmaydi. Prosta bir restoran qilib qo'yib o'tirish qiziq emas. Men o'zim mazza qilaman. Endi asosiysi shu, mana biz ham boshqa. Tushunali. Keyin yana anaqa O'zbekistonni yaxshi ko'raman o'z. O'zimda bormagan joyim yo'q-da, hamma yerga borib kelganman, lekin zo'r, haqiqatan bu zo'r. Ha. Bu fikringizga 100% qo'shilaman. Bu hozir men anaqa qilish emas, nima deydi, anaqa bizani zritsiyalarga kompliment qilish narsasida emas. Haqiqatan shunaqa. Mana hozir ko'p rossiyalik kelyapti budga. Kelib O'zbekistonni ko'ryapti-da. Voy, deyapti, voy, zo'r ku bu, deyapti. Mana qanaqa vobshe zo'r ekan. Mana Dubay, o, Dubay, Dubay deymiz. Hech narsa yo'q, cho'l u. Cho'l. Qani o'zi tabiat yo'q, hech narsa yo'q. Dubayda nima? Zo'r. Uzr, gapingizni oldim. Pul va hashamatdan boshqa hech narsa ko'rmadim. Ha, ha, ha. Pul, hashamat. Yo tabiat. Bilmayman, boshqa qanaqadir bizdagi odamgarchilik, boshqa ko'p fazilatlar bor-da. Pulga sotib bo'lmaydigan narsalar ko'p bizda demoqchiman. Shu nuqtai nazardan o'tdi, men o'zim shaxsiy fikrim, faqat biznes qilib qo'yish mumkin ekan xolos. Ya'ni o'tdi yashash uchun ham yaxshi shahar emas. Yo'q. Yasha bo'lmaydi o'tdi. Bizni
Keyin mazaq emasmi yashagan? Mazaq mazaq bo'lmaydi, mazaq bo'lmas ekan-da. O'zimizni joyiga yetmaydi. Keyin ko'pchilik aytadi, mana surishni variant deb ko'rishadi-da. Ha, ha, ha. Bundan surish kerak. Surish kerak deydi. Men mana shu fikrga umuman qo'shilmayman. To'g'ri, endi hammaning o'zining haqqi bor, har xil qarashlari bo'ladi. Lekin o'zimga surishni variantini bilmayman. Хорошо там где нас нет дейди-ю. Ҳа, баъзи ҳаммаси ўзини тошлар озиси бор, бошқаси бор. Ва шу ерда туғилдик, шу халқ. Хоҳлаймизми, йўқми биз буни, ё инкор қиламиз, эътироф этмаймизми? Фарқи йўқ. Бизни шу даражага етишимизга мана шу халқ сабабчи. Ва буларга биз қайсидир маънода қарздормиз. Да буни фақат тан олиш керак эди, бўлимми? Ve şunu ki yarışı münasebet bildirmiş gerek. Böyle şöyle pulda kıldım. Maya hatta skraya degen pozitsi bulması gerek de böyleyim. Yani, maksimum derecede şu halkta şunu aldık. İyi yine özüge kaytarış gerek. Yeter dikko все познается в сравнении. Soshtirib ko'rish kerak-da. Mana Rossiyaga borib ko'rsangiz, Yevropaga borsangiz, Amerikada ham mana aytganingizdek o'zim tosh-tarozi bor-da. Agar uni soshtirib ko'radigan bo'lsangiz, shu mana shu O'zbekiston yetib chiqaveradi. Bu yerdan ko'rib, mana ko'rsangiz, zo'r ko'rinadi. U yerda borib, ichini ko'rganingizdan keyin, Rossiya o'zimizda yaxshi ekan, deysiz, zo'r ekan-u, qadriga bormasdan yurgan ekan mana shuni. Yo'ning noqasi uni qadri yo'q deydi-ku. Shunaqa-da, o'zi bitta aylanib ko'rsangiz bilasiz hammasini. Bu lekin mana o'sha Piterda bir oy yashaganman. Istanbulda boshqa nimalarda ham bo'lganmiz-ku. Ну, nima demoqchiman? Biznes nuqtai nazardan qarasak. Mana shuncha yil umringizni, bor resurslaringizni tikdingiz. Shu yerda bir ishlarni qildingiz. Xuddi shu resurslarni boshqa joyda qilganingizda mana farqi dedingiz-ku. Farqi qanaqa bo'lishi mumkin edi? Natija qanaqa bo'lishi mumkin edi sizning fikringizcha? Zarazdayushingiz, ya'ni boshlanayotgan bozorda narsa qilish oson. O'tta raqobat juda katta. Tajribasiz, juda katta bir nima edi, so'lik bilimsiz borib bir narsa qilishingiz qiyin. Mana hozirgi kunda borib qilishimiz mumkin. Siz ham qila olasiz, men ham qila olaman. Nega? Chunki ancha tajriba o'tirib qo'ydik-da men bitta. Lekin haligi tajriba yo'q bo'lib turib, noldan borib qilganimizda hech narsa o'xshamasdi. Chunki konkurentsiya juda katta. Unda masalan bizdan ancha biladiganlar ham boshqa ham ancha ko'pda. Hozirgi kunda qisqa bo'ladi. Lekin mana biznes qilmoqchi bo'lgan yoshlarimizga aytmoqchimanki, bizda qilish kerak. Qatidir borib yo'q emas. Nimaga? Chunki hali ham bozor bo'sh. Hali ham bo'sh. Qo'shilaman mana shu fikringizga. Bizda hali shunaqa bo'sh bozorlar turibdi. Bularni biz to'ldirmasak, kimdir baribir to'ldiradi qachon? Albatta to'ldiradi. Albatta. Kelinglar, o'zimiz tezroq to'ldiraylik-da shu bozorlarni. Hozir mana Rossiyadan katta oqim keldi. Bu ular kelayotganlar anu oddiy odamlar emas-da. Bular hammasi puldorlar. Ular ham ham bor, bilimi ham bor. Bilimi, ishi ham, ishdi ham biladigan, ishdi odamlari keladi. Odatda o'zi shunaqa odamlar keladi. Boshqa davlatdan boshqa davlatga ana bir narsa bilan keladi, o'ziga ishongani keladi. Shunaqa. Boshqa o'zi ishonmagan o'tda qoldi hammasi. Qoldi hammasi. Eng zo'rlari keladi, intellektlar keladi. Ular kelgandan keyin albatta bu bozorlar tezroq to'ladi. Kelinglar, hali ham bo'lsa vaqt bor, lekin biz qimillashimiz joyimizdan siljishimiz qiyin bo'lyapti-da. Mana shunga qanaqa rivoq bersak bo'ladi? Ya'ni qattiqroq siljishni to'g'ri uchun yoki bilmayman, bugun ikkalamiz gaplashyapmiz. Ha, menda bir taklifim hozir joyida chiqyapti. Balkim o'zimizni yo'nalishda, sohada bir 4-5 kishi bo'lib, ha, qanaqadir boshqacharoq formatda, kengroq formatda. U hamma narsa ikkita odamdan boshlanadi. Boyaga anu garajdan boshlanganda, boshqasi ham, Microsoft ham boshqasi ham. Biz xuddi shunaqa. Zo'r. Bugun Turka saroyida boshlanayotgandir balki. 5ta, 6ta, 10ta ertaga bilmaymiz. Biz bizning ishimiz Sanjar aka. Men fikrim shunaqa.
biz işimiz hareket, başka narsa emas. Natija biz umuman qiziqtirish kerak emas. Mani shaxsan mani hech qachon natija qiziqtirmagan. Zo'r. Maqsadim bor. Nu, o'sha natijaga erishaman yo'mi, Allohga tavakkal. Alloh yaxshiroq biladi, u o'zi xohlasa beradi, xohlasa bermasa roziman unda. Hozircha yana ko'p odam miyasini buzyapsiz-da, yana buna qilasiz, chunki hamma ularga buni shart qilib kelishgan-ku, natijaga erishishing kerak, mana natija bo'lish kerak, anaqa bo'lish kerak. Biz natijadan so'ralmaymiz, do'stlar. Bitta narsa. To'g'ri, 100% qo'shilaman. Xohlardan juda ham qattiq xohlayman mana shu narsani. Biz qilgan amallarimizdan, niyatimizdan so'ralamiz, tamam? Hech qachon Alloh bizni natija haqida savol bermaydi bizga. So'ramaydi Alloh bizdan natijani. Natija chunki doim o'ziga bog'liq bo'ladi. Bizni u qiynash kerak emas. Biz o'zimizga qanaqadir katta missiyalarni qo'yib olib, shunga erishmasam bo'ldi, men ana hayotim mazmunim tugadi degan narsani umuman kalladan chiqarib tashlash kerak-da. Shundagina siz rahmat aka, shu gapingizga rahmat. Shu, ya'ni bizning harakatimiz, mana bugun qilayotgan harakatimiz bu millat uchun, vatan uchun. Bu bizning mas'uliyatimiz, majburiyatimiz deb qabul qilaman shaxsan o'zim. Vatanni oldidagi bizi burchimiz, xalqimiz oldidagi burchimiz. Shu xalq berdi bugun. Va biz ham mana oldim bo'ldi. Hammasi cho'ntagimda, miyamda hech kimga hech narsa yo'q. To'xtatdik yoki bersam pulga beraman. Yo'q, uni qarashdan chekinish kerak deb o'ylayman. Hamma tadbirkorlar davay hammamiz bando keyinroq olaylik-da davran. Mana shu yurtni rivojlanishiga qo'limizdan kelgancha harakat qilaylik, natijani Alloh beradi inshaalloh. Nima deysiz shu fikrga, taklifga? Da, mana shu restoratorlar bilan endi siz qachon chiqqansiz mediaga? Ko'p bo'lmadi, 1.5 yil cho'p qoldi. 1 yil bo'ldi. Umuman oldin Instagram haqida umuman tushuncham yo'q edi man, to'g'risi. Umuman ijtimoiy tarmoqda bunaqa faollik, boshqa narsalar bo'lmagan. I o'ylab ham ko'rmaganman bu haqda. To'g'ri, faqat Telegram bilardim. Telegram ishga kerak bo'lgani uchun faqat Telegram. I o'zi ishchi odami odatda ijtimoiy tarmoqda yotolmaydi-da. Ha, vaqtingiz ham yo'q unga. Ha, vaqt ham bo'lmagan shu paytgacha. Endi qachon bo'lishi mumkin ekan? Yana bitta nima deydi? Gap. Qachon bo'lishi mumkin ekan? Qachonki sanjarakiga o'xshatib, tizimlashtirib qo'yib, keyin bemalol choy ichib o'tirsanglar bo'ladi. Ungacha 21 yil yo'l bor. O'shaning uchun shunda hozir bugun bor bizda vaqt. Hamma resursimiz bor, imkoniyatimiz bor. Baribir shu umrimiz o'tyapti. Baribir o'lamiz. Va baribir hech qachon olib keta olmaymiz. Baribir shu dunyoga narigi sandiq to'ldirish uchun kelganmiz. Maksimum shundan foydalanaylik. Bu yoqqa tashvoraylik. 100% qo'shilaman. Bir jamoa tuzaylik. Men o'zimdan maksimum berishga tayyorman. Alloh razı olsun. Jamoa ham tuzamiz. Gap yo'q. Hozir ko'zmoldi ko'z ostiga olib qo'ygan birikta insonlar bor, ularni chaqirib mana shunaqa podkast formatida. O'zur. Lekin borsak bo'ladi. Ha, menga bugungi suhbat juda ham maroqli o'tyapti. Juda ham yoqyapti, o'zim maza qilyapman. Umijonga ham ko'p aytardim, men mana bu kameragimda to'g'ri qaro bir narsa to'g'ri gapira olmayman-da. Erkin bo'lish kerak. Mana erkinlik bu katta narsa. Masalan, sizga qog'ozda yozilgan bir narsa mana shuni aytishing kerak. Yo'q, uni yasama, ko'z bo'yamachilik to'g'risi mana shu yerga kelgandi. Mana shu podkast format erkin. Hamma o'zini qol. Bugun ani nima deydi? Senzuradan ham yiroq holatga keldi, alhamdulillah. Gapirish mumkin bo'lyapti. Ochiq fikrini bildirib, qo'lidan kelgancha harakat qilsin. Natijani Allohga havola qilamiz. Nima deb o'ylaysizlar sizlar ham? Qani o'zingizlar fikringizni yozib qoldiringlar. Shu to'g'risida qani qanaqa fikr? Shu narsa qiliqligimi yo'qmi? Ha? Qani? Kommentariyada yozinglar, o'zi kerakmi o'zi? Mana misol, sanjarlik ish odami. Biz anu odatda o'zi daromadni o'ylaydigan odamlarmiz, tan olish kerak baribir. Mohiyatan baribir xohlasak, xohlamasak nimadir bilan qilganmiz. O'ta o'sha ishlar o'lib qolish kerak emas-da baribir. Xohlaymizmi yo'qmi bu bizni nimamiz? Nu, agar rostakami kerak bo'lsa bu ma'qul bo'lsa, bu suhbatlar davomli bo'lishini istasanglar, kommentariyada yozinglar. Biz harakat qilamiz buni Sanjar aka bilan bardavom bo'lishlikka, davomli bo'lishiga harakat qilamiz.
Bo'ldi aka. Chiroyli joyda. Savollar qolmadi? Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Hozirga rahmat. Xush kuncha xayr.